Qanday olinglar, yaxshimi? Yaxshi tudinglar. Tez chiqib qoldim deganman, kiyimda yarashdimi? Marasning. Shu programmamiz yo'l qo'yilib, ta hozirgacha nurg'ulg'an yaxshi fikrlar kelib turyapti, ko'rib turyapmiz, minnatdorligimizni ifodalab turyapmiz. Endi shu 2023-yillik shu Abida Cho'lpon keldi programmamizdami qo'yilgan boshlab nurg'un mastonlar, ko'rmanlar o'ziniki ba'zan bir taklif fikrlarini bizga avatgan bo'ldi-ku. Masalan, al o'yinlar bek qizibdi. Chiqagan artistlar bek yaxshi kelmasa, shu o'yin to'g'riliqmi jiq to'xtalibdi. Qo'lda qog'oz ko'tarib, odamni topadigan, do'rab beradigan o'yin bor-ku. Shu o'yinlarni hamda ba'zan bir do'stlarimiz debdi, cho'qqum artist bilan riyosatchilar o'ynamay, o'sha tomoshabinlar bilan bir o'ynab baqqan bo'lsanglar, texim bek qizatdi deb boshda bir taklif fikr bergan do'stlarimizim bor-ki, uni ko'rib, qanday bo'lar deb o'ylab to'xtab tura. Mushsanda bir sinab baqayli deyishib qoldik-ku, bo'ptimi sizlarchi? Bo'ptimi? Onu vaqtcha mukofot qilmasak faqat xizmaydi. U o'yinnikini hamda qog'oz ko'tarish imkoniyati bo'lmasa-mu, hozir bir sinaq tariqasida bir o'ynab baqayli. Bu o'yinning tartibi men xohlagan bir artist yoki xohlagan bir cho'lponni do'rab berma. Harakatini juma o'zim bilmay kimligini. Lekin to'g'ri topa olganlarga biz shu Abidaniki yangi bozor sagan limon, yalp gazli ichimligidan berayli, ishga yosh o'tirib ko'ringlar naq maydonda. Qanday bo'lamdi? Unda bo'lsa oldi bilan do'rab baqay, ha? 3, 2, 1. To'qay tog' daryo, janub shimol ara. Sulayman to'g'ri. Unda ikkinchisi ko'tarib baqamdoq bo'ldimi, to'xtamdoq. Davomliq. Voy yaxshi-ki. Unda esa ikkinchisi ya. Voy. Unda bo'lsa, uchinchisi ya. Siz. Eyvah, Adluşur. To'g'ri. Unda bo'lsa, kimni taklif qilganligimni yoki qilmoqchi bo'layotganligimni his qila oldinglar deb o'ylayman. Boshqa ikkisi emas. Adlikamni alayda taklif qilib keldim, qaranglar. Odatda o'zinglarning xabari va adlikam yana faqat desab to'maydi, shu osmonda yuriydi. Men bir jabhada bir deyishib, vaqtlarni to'g'rilab, programmaga arantas qo'ndirib keldim-chu. Agarda sizlar bo'pti desanglar, yoki bo'lmasa sizlar, bizning eng ko'nglimizdan qatqiytidagi bir cho'lpon bugun chiqibdi deb o'ylagan bo'lsanglar, hammanglar yuqori ovozda bir minnatdorliginglarni bildirayotgan bo'lsanglar. Vaqtni isrof qilmay, unda sayt qilaveramizmi? Chaqiraveraman-doq. Adlikam saqlab to'g'limi xeli oldi, saqlab o'tmaylik davomli hamsa. Bugungi 2023-yillik Abida Cho'lpon keldi programmamizdan bugungi alayda soniga alayda taklif bilan qatnashgan bizningki cho'lpon ustozimiz Palak shoyi Adil Voshur akamiz, marhamat. Aka yaxshimi? Yaxshi tutdingiz aka. Yo, oxiri yuz ko'rishdik. Ko'rishmakmi bak tez oldimiz. Voy, yanimi desab, menib qo'ying, ancha-muncha osmonda yuriyvermay aka. Mana sizga aslida tatmin olmaydi-ku, tatgan bo'lsak sizga o'gitib qo'ysam bo'ldi. Sizga chiqib bir tushib ketsangiz dedim. Ko'zingiz baqa siqma. Tabiiyga balon tushmaydigan tabiiyda. Hozir shogirdlar bormi aka? Bor, shogirdlar bor. Hozir sim tatqilib bo'lmasimi, lekin men bir amalni qilaman aka, elib turib cho'qim men bergan ishlar qilsa. Ajda bo'lsa men cho'qim men beraman. Lekin yosh cho'ngib qolganda sal xotirjam bo'lan cho'ngimdi. 18 yosh. Mesh mandala qarsam aka, yadimoniga odamlar faqat o'xshamaysiz. Qachonlar qarsa biz sizni mushtoq qarab ko'rganki, yadan qarsa menda qarsa bir xil turdi ekan-ku. Davlat ish sirtida Adil Voshur desa tonimaydigani yo'q hozir, shundaq-ku. Palak shoyi deb katta nom bilan atavatimiz, faxrlik tuyg'uda atavatimiz, shundaq-ku. Shuning uchun oldi bilan aka, mush programmamiz qadamdashib qilib berganingizga ham bir qatim chin ko'nglimdan rahmatimni bildiraman. Rahmat aka. Rahmat. Unda bo'lsa aka, oldi bilan shu ekran oldidagi nurg'un ko'rmanlar sizni alayda bek talab qilib ketgan bunda ahvollar batdi. Adil Voshurni bir chiqarsanglar bo'ladi, bek yaxshi bo'ldi. Haqiqiy cho'lponti Adil Voshurmi deb
Voy uzun bu ketdi. Men shu uzunning yoq sizni shu bir chiqarsam deydigan arzu armonlarla yugan. Mana bugun vaqt soat kelgan o'xshaydi aka. Shu tomoshabinlaringizga, masonlarga oldi bilan bir salom yo'llayib berish fursati beraman. Andikin qolgan gaplarni paranglashmiz. Cho'lpon keldi programmamizdagi barliq ko'rarmanlarga Odil Ushurdan o'tliq salom. Tugdimi aka? Mushunchliksan. Qag'inni sal turib deymiz. Onda o'zi o'tirish taklif etdim aka, marhamat. O'zingiz yaxshi keldingiz. Yaxshi. Yaqindan beri ishlar aldirashmi aka? Yuqumliq tushgandan keyin biz nihoyat aldirashib ketib boramiz hozir. 3 yil nurg'un ko'rarmanlar bizning simda mangadigan faoliyatlarimizni ko'rarmidi, jiq ko'rarmanlar. Odil Ushur bormidi, yo'qmidi, nimandaq televizor chiqmaydigan bo'lib qoldi deydi. Chunki bizningki faoliyatimiz har qatim faoliyat qilganda tomoshabinlar 2-300 ming ba'zi yerda, jiq bo'lgan 2-300 ming bo'lgan yerlar bor. Eng az bo'ldiganda 7-8 ming tomoshabinlarga uyan ko'rsimizda anda faoliyatni yuqumliq mazgilda o'rlashtirammidik. Shuning uchun xalqimiz bilan yuz ko'rishish sal oz bo'lib qoldi. Mush fursatda bir ko'rish oldingiz aka. Ko'rmanlarmi va xush bo'ldi aka cho'qim. Mashta kesib deyalayman. Amdi aka sizni Odil Ushurda burundan tortib, kichigimizdan tortib bilatdiq. Shaxsan men mashta chiroyingizmi bizga notunish emas, lekin mush siz to'g'riliq, turmushingiz to'g'riliq ishlar bizga qarang'uchi. Shunga shuni ko'rsatib baqayim bugun. Bo'ladi. Ambiya kelgankin men tayyorlik bilan keldim-da. Lekin savollarni bermagan-ku aka sizga. Yo'q, savollarni uqmayman, nima deb so'raydigansiz. Men tushunmaydigan gapni inglizcha gapdan qilib ketsam. Aka, unda bo'lsa, siz shu bitlab, balliq vaqtlaringizdan boshlab, anqa qaysi maktabdan o'qigan, qanday putagan xizmatga chiqib, hozirgidek bir kunga qanday kelgan, qanday bo'lib Odil Ushur bo'lgan, shu jarayondagi voqealiklarni men aslimi qilib bir so'zlab beramsiz. Bo'ldi. Xalqimizmi shuni anglashga nayda tashabbus. Chunki bu davozliq san'ati boshqa san'atga o'xshamaydi. Davomliq biz yerdan eng egiz bo'lganda 600 metr bo'lmasa asos bizningki uyan qo'ydigan davozliqni deymiz. Davozliq 21 metr egizlikda uyan ko'rsimizda. Buningki boshqa san'atga o'xshamaydigan yeri shu bir xatarlik, davomliq egiz yerda o'zimizni tavakkulchilik bilan shug'ullanadigan bir san'at. Kichik vaqtimizda deb kelsak, men shu Davoz oilasiningki 6-avlod bo'laman. Ota-bobolarimiz davozlik san'atini qilib kelgan. Menga kelgan chaqda o'ng'ay tushmadi-da davozlikni o'rganish. Chunki 5 yosh vaqtimda mening dadam qaytish bo'lganda dadamdan 5 yosh vaqtimda qoldim, opamdan 14 yosh vaqtimda qoldim. Meni bu hozirgi sahnaga chiqish, mush davozlikni ishki o'lkalarga xalqaro tanishtirishda buningda ayna bizning partiya xalq hukumatninki cho'ng qo'llashi bor, bo'lapmi xalqimizning cho'ng qo'llashi bo'lmasa, mening bugungi kunim kelmaydi deb qaragan bo'ldi. Chunki davozlik san'atida davoz deganni jiqadam tushunmaydi. Davoz degan nima desa, bo'shliqda orqanda mingish degan ma'noni bildirdi davoz degan. Men kichik vaqtimda bu davozlikni otamdan o'rgandim, yo'q. Otam tuga ketdi-da. Men 8 yosh vaqtimda maktabdagi bolalar bilan birga o'ynab cho'ng bo'laman-da. O'sha bolalar bilan o'ynaganda bo'lniki dadalari kelib, opalar kelib, bozordan kelib, u bolalarni quchoqlab ko'tarib, akiltib, yanjoqlardan bir tal tuxum, bir tal kamutlarni bersa, qarab turdim, mening dadam bo'lgan bo'lsa, mening qilati deb o'ynayotgan yerimdan uyga yugurib kirib Yugurib opamning mening dadam ne ketdi desam, dadam Beijingga ketdi deb men shundoqmi bir nimani berdi-da. Biz bak kichik bo'lganki bu odam qaytish bo'lsa, seni keladigan o'xshaydi deb biz ashunda o'ylaydi ekanmiz. Kichik vaqtimizdagi bu ko'rinish hozirgidek oldimda bor. Opam shuning bilan bir kuni endi yig'lab kirsam, opam o'zim yig'lab ketdi. Sizning dadang kelmaydi balam. Mening dadam nima ish qilgan odam desam, davoz dedi. Bu davoz degan nima, opa? Yerga bir qo'lda bir yog'och bilan manda sizib yerdan manda bir uzun egizlikka mancha metr keladigan, uzunlik manda keladigan yerda dadam shu yerdan bir orqaning ustida qo'liga bir tal tangshakni elib, menib eng egizga chiqib marat ko'rsatdi. Mani davoz deydi degankin, nima qilsa o'rganmadan opa desam, amma o'rganmagan. Nima akalarim o'rganmadi desa, bu xatarlik bo'lganligi uchun o'rgatmagan. Akam, adam bu davozlikqa kirmaganda shu chaqda. Nima dadam buning xatarligini bilib bo'ldi, men bilan to'xtasin deydi.
Men bu Tavaz degan ism bir xil ishimga o'tkirib oldi-da. Men dadamga o'xshash men igiz yerda mangadigan bo'lsam, u chaqda bizga yetaklaydigan odam yo'q. Anda yerda mangadi deganki men bir tal yog'ochni qo'yib, yog'ochning ustida menga yiqilib tushayotgan, bo'lmasa tomning ustiga chiqib olatdim. Tomning ustiga chiqib olsam, opam voy tush deb vaqirab o'tishib olatdi-da. Shu chaqda meniki bu qizg'inliqim boshladi. Chunki buningga to'g'ri yetaklaydigan odam bo'lmasa, bu tavozlikni o'rganishmi mümkün emas. Ügünüme deplam ügengen bolduğan bolsa bunu nurgu edemde ügünüp aldı. Birinciden xatırı var. İkinciden bunu toğru ügenmesi bolmaydı. Toğru ügünüş üçün bununla toğru bizge yetekleydiğen malum bulaş gerek. O çağda bana yetekleydiğen malum mu yok. Apamdan şu bir kız gepi bilen özemmi şu tamlarda yağaçlarını koyup aşnağda men işte ügendim. O çağlar bizdenki o yezidi bolğan ki öy. Nerede ondağıylık sımınıt yollar yok. Qonaqlıqdan qirg'i chiqib men dadmandim deb o'zim xo'sh qilatdim da. Siz nereden aka? Yangsar nayisining O'char yista. Bozg'un deb mushu burun bir nomi bor ekan pa. Bozg'un degan ma Talib Davud deb butun markazda bir tanqi chiqqan bir dadu. Shu yerda tug'ilib cho'ng bo'lgan. Jiqedam Davaz deganda ama yuqur yerda, yuqur pallada mangdi deydi. Chunki buningki eng muhim nuqtasi boshdagi mush tövanda mengishda. Tövanda to'g'ri mengish, tamponliqni yaxshi tanishash. Buni biz tövanda o'rganib bo'lamiz. O'rganib bo'lgandan keyin buni endi rasmiy sahnaga chiqamiz. Bu sahnaga chiqish uchun nurg'un ajrlik etadi-da. Nurg'un odamlar bunda ko'raplama, meniplam chiqib qolgan o'xshaydi deydi. Chunki bizning kichik vaqtimizda sharoit yaxshi emas. Chunki bizningki tatadigan arqon, chiga arqon bo'ladi, chiga arqon. U chiga arqonni bu chaqda kalvaqlaydigan, eshak vaqlaydigan, ot vaqlaydiganlarga ishiltib, unda chingini topqin olmaydi-da. Onu biz məxsus vurursak, ayşını qıpırdığa edemler batı. Çünkü onu qıldığanға o çağda bizden qurbatımız yetmeydi. Dadam tügek gitti. Apam biz 5 bala. 2 akam ba, 2 adam ba. Mən önün kiçiki de. Bulağa qarmış bulmaydı. Şununla biz hem de yezide bolğanken, şu yezidinki turmuşyl köneş üçün, şu yerda özümüzdinki bir adlarim, aşı yeziga bir serik kömek qurulup, şu serik kömekte adam akıllarım şu yerda şununla şug'ullandı da. Şug'ullangandan keyin bir mezgildan keyin bularni nayiga elib kirgitdi. Yangsa nayisiga. Elib kirgitib bulab, men yezda qolib qolaman. Abaydaga siz qay maktabda o'qigan degan savol bor. Men 1-sinfni 3 oy o'qigan, 1-sinfni. Mening maktab tarixim shu. Keyindan men o'qig'anim hammasi o'zimninki tirishchiligimni o'zimning jamiyatdan o'rgangan tajribalarim, davlat yazıqındaymiz, uyg'ur yazıqındaymiz hammasini o'zim o'rganib olganda. Chunki bir maktabga berib men bolalar bilan o'ltirdim. O maktabning sharoitim shundan nachar o chaqda 70 nechinchi yillar degan. Kirsak to'pi o'choq sinfninki. O'ltirgan o'rindiq yo'q. Hammaylar manda kesakni ekilib, kesakda o'ltirib anglaymizda. Qo'limizga yozsa qattiq qog'oz bir narsani ekilib, shuni tepa qog'ozni, ba'zi qog'oz chizilib qildik. 3 oy u yerda o'qish jarayonida bir kuni maktabga borg'ichi bolalar bo'zak bo'lib qoldim-da. Bo'zak bo'lib men bormayman maktabga deb turib oldim. Opam uni deydi, buni deydi, zot qaytdi bog'lanmadim. Bog'lanmay men o'zimning keyin shu qiziqadigan ishim shu bo'lgankin, ashna undan shug'ullanib yurdim. Shug'ullangan bilan u yezida bizni yetaklaydigan odam bo'lmagankin, opam egizga chiqsam chiqma deydi. Anda yog'ochni qo'yib mansam yiqilib tushsa bo'lmaydi deydi. Qanday qilsam bo'ladi deb turishning ustiga Yansan nayisda akalarim, adalarim ishlaydigan yerga meni ekirib berdi. Ekirganki u yerga kirib serik o'rgandim. Bu serik munayda jaboliq. Uning keyindan shu bizningki bir serik o'rgatadigan Lyofusin deb bir xanzu muallimimiz bo'lgan. Bu xanzu ma'lummi? Şinjanga mening dadam bilan birga xizmat qilib, o'zi dag'i chiqolmaydi, simda mangolmaydi. Lekin boshqa seriklarni yaxshi o'qidi-da. Mushu meningki Lyofusin degan mush ustammi, menga serik o'rgatgan. Uning keyinda men andaq o'zim bir simni tatib bir talma bu odatdagi simni. Tatib uningda mangma deb manda qilib o'tsam, meningki xanzu ma'lumim. Sen mush dadangning kasbini o'rgandiga o'xshaysan deganda, qanday qilsam o'rganalayman desam, men senga depre, o'zim mangolmayman, senga depre qanday o'rgandiganligini dedi ma'qul deb. 10 metr orqalish uchun iqtisod ketdi-da, bizda iqtisodmi yo'q u chaqda. Shu bilan bu ma'lumim bir o'ziningki velosipedi bor ekan, eski velosipeddan birini 70 qo'ychanga setib, qanday degan velosipedlarga kona shu nima
70ga setib bu ma'lumam shu chaqda bizga mush arqonni elib mana deganda. Bu arqonni tatsak uzun qolmaydan meni uzilib yaxshi olmadi-da. Endi shuningdimi hamda bizga asos sag'ichi bo'ldi dedik. Bu Nefoson degan hamda mush Şinjan serikninki hozirgi taraqqiy qilishimi ash odamning jiq to'kpisi bor. Davozliqda hamda yetarlik uni uqadigan bo'lmagan bilan serikni uqqankin bizga serikni o'g'itish jarayonida davozliqda dangmanda manga deb men shuning bilan bu davozliqni o'rganamanda. Davozliqni o'rganish jarayonida bizning o'choq sharoit bek nachar bo'lgankin qayog'ida qayog'sa yalan yaqmamiz biz eni qildi. Bu putimiz degan to'nglab sezmay qoladi putum. Qo'llarimiz menda to'nglab. Uniga chiqmasak o'rganolmaymiz. Yozda mashq qilsak bo'lmam desak, buni bir kun qilmasak o'zimiz o'qitganmiz mashqni. 3 kun qilmasak ma'lum o'qid ekan. 10 kun qilmasak mesela o'ltagan xalqimiz o'qib oldi ekanda. Shunga buningki ta'sir bor ekan. Bo'ldi mushunga chidab mashq qilayli deb men chidab mashq qildim. Men bilan billa 7-8 dek kichik bolalar bor-da. Meningki akalarimning bolalari bizning urug' tuqqanning bolalari o'rganamiz. Mush o'rganish jarayonida hammamiz uxlayotganda meni mashq qilib qo'ydi bu. Mening bakatchig'im kelib ketdi-da, kichik bo'lgan uxmayman. Men bilan xush yo'q edimki meni qiynaydi bu odam. Nemishqa boshqa uxlasa meni mashq qildirdi deyman. O'choq chiroq yo'q, mayda suyig'ini sumayni quyiblar manda bir paxtada hozir kichik bolalarimiz uxmaydi, men chiroqda cho'g'ilgan kunchu. Çoğunlar o'z o'qidi. Ashni mayna quyib shuningda manda qildi. Uningda mashq qilsam 1 soat, 1,5 soat mashq. Aytgan qilib yuzimga qo'yib qara. Qarg'unim maydada. Ashunda g'ayna chidab turib ashu ma'lummi meni ayliq serik salatdi. Bu serik nimda davozliqda bu biz kuchmaritni yaxshi qilib olsak, men davozliq foydasi bor deganda egiz yaga chiqqandimi ashu qanda bir tamponlik qilib ketsa, nimani tutib olaymiz og'amchilik. Tushib ketmaymiz-da, ashnada an tashvit kuch mashqi eng muhim. Menda bo'lganki bu ma'lumim ani qilib bo'lsam, endi o'zimni yuvib bo'lsam, ikki to'ng'i chilakni kepirtib qishim, menga suv keldi. Turbi yo'q. Ko'lga berib ekanimizda, ko'lning araligi 1 kilometr keladi. Kichik bu ham nimda pakavlab qo'yanda suvni chiqib ko'tarib, men hozir bu ham pakavlab Uning ustiga bu egiz edammi dadi yaxshi mang'anmaydi. Egiz davozlanishida egiz davozlim yo'q bo'yicha. Ikki chelakni olama, ashadin kelib, qo'llarimga uzilib ketgandek bo'lib oyoq qo'yamiz. Uni qo'yib bo'lsam, meni qiladi deb meni qildirdi. Ma edamning deb shuning bilan chidamay bu mashqqa. Chiqib ketdim yig'lab. Uyga chiqib ketsam, uydagilar yana ekirib berdi. U yanga chiqsaq unday bo'lmasa, yana qiladigan bu mashqni deb qiziqib qilay deb İran'ın için bağladım. İran'ın için bağlasam bek japa. Çünkü bu küçük meşqni yaxshi qilsak bo'lmaydi. Mujinda qayliqqa qo'limizni turib davlaydiz, men putimizni osmon qilib qo'yib 2 soat to'g'izdi-da. O 2 soatning ichida talada turimiz, qayg'iyotgan, qo'llarimizni degan qilib bunimizga yaqin muzlab yo'q, muzlab ketadi-da, ashida muzlab qoladi ashida. Ashida qildirdi. Nemishqa bizni bunda baqishinaydigan deydim. Ustoz zolim bo'lmasa, olim shogirdlar chiqmaydi. Chunki bu ustozninki bizni ayda ching tutishi o'zi uchun emaskan, biz uchunki. Biz uni tushunmagankin, nurg'un bolalarni hozir bizmi o'zimizning bolalarni yaxshi tarbiyalayli, yaxshi shu jamiyatga bir yaramli odam bo'lsin deb nim qilsak, ba'zi bolalar unmaydi. Yo qilmaydim, ani qilsam bo'lmaydi, mani qilmaydi deb. Belki erkin bo'lib oldi-da bolalar hozir. U chog'dagi bizda bo'lgan jabba oyoq kiyib mangimiz aslida. Oyoq og'adakmi shu iqtizot yo'q-da. Yalan yoqdim, yan turib qo'yib qo'yatqa uyandim. Endi uyan qo'yg'ini borsak, tomoshabinlar bek ko'rdi. Bir ya belat satsak 2 mo'chan satdik belatni. 3000 odam kirdi-da. 3000 odam chesimi, ashtam 2 mo'chan satsak 50-60 ko'y kirim bo'ladi-da. Bu kirimmi endi bizningki ko'rib 20 dak odam bor. 50-60 ko'y kirim bo'lsa, u bizga cho'ng biri 24 ko'y maash olaman-da, 8 mo'chan bir kunlikim. O'zim serik nomerdan 8 nomer qo'yaman. Yalğızda 8 numarını qo'yalayman. Bir numarim hesabda 1 mo'changa to'xtaydigan o'xshaydi shu chaqda. Mushunda bo'lgankin, chiqadam bizni qanday cho'ng bo'lgando, qanday bu bizningki mening mushakni kamikim bek oson emas, tasdiqlagan. Chunki biz tirishmasak o'zimizni mag'lub qilib o'tamiz. Biz amal qilib tirishsak, cho'qim yaxshi sahnaga chiqamiz. Shunga men deyman, kichik vaqtimdan mana dadam, opamda kichik qolgan. Meningki hozirgi Muşunda sahneler yüzünüşüm abaydedim partiya xalq hükümetninki qo'llashi bo'lapmi? Mush xalqimizninki ustozlarning qo'llashi. Buni qo'llamagan bo'lsa,
Belki ben insanlık şu yüzden çıkamay. Şu ya da belki mazara bir ya 5 mo ya 10 mo yani tereydiğen dihan bulup yürettim. Hazır Penekşehir'i alışır dese işgal ülkelerde halkara adam tanıydı. Az atmıraydım tanıydı. Ne metse halkım bana bəgən bu çoğun şan şeref. Bu çoğun şan şerefni mu asan kemide diye yerim. Meniki bu davazlık kesbimde Nurgullah şu meşk vaxtada yıkılıp düşken mudu ya kanda boğanda kanda meşk qılğanda deydi. Her kanda işninki xatir buludu. Mesela davazlık oyununu birinci qetim 85-yili Atmırayın'a kelip Atmırayın'nınki 30 yıllık toyda uyan köstümende şu çağda Borxan şeyde şu adam bilen körüşümüzde ben uqmayma qası başlıq degen o çağ biz kichik olganken kallımız bek addiken şunu bilen körüşümüz onun kendi vay dep şunda alqış qırışıp ketdik. Bu alqış qırışkenken bu yaxşı numar eken dep eni ketip eni qiziqib tagın bek yaxşı meş qılgan boldum. Eniken 86-yıl olgan çağda şu 3-cü növbetlik memleketlik osanlık milletler tenhareket yığını oldu da Atmırayın'daki ama şu burunqi Nemir Tiyugan'ın işi de u yerda o bir davaz körsetsek xalq şunda alqış qilishib ketdi. Birinci olab düşmeyda uyan ko'rsatdim. Men qo'ycha mukofot oldim da men kichik cho'ng pul men qo'y vay deb pulni elib niyat xo'shal bo'ldim. Nima deyishimni bilmadim deb buni to'xta. Endi men mashq qilgan narsa olay dedim. Lekin o mashq qilgan narsani o'zim topolmayman da. Ongacha bizning uzuq tug'izmay yana jutqa ekketdi. Shu mezgilda endi bizniki mush davozlikni balkim jiq edam o'qidigan vaqt emas. Nimasi davozlik degan 2000 yilda ortiq tarix bo'lgan bilan buningki 50-yillardan keyin yo'qolib manganda buni tashlanib bitilgan bir yerda unda uyanma qo'ya olmay shuning kayda endi biz 80-yilga borganda buni taraqqiy qildirib mangdirmiz 80-yil. Bu chaqjiqdan mayda resmiy buningki mushu o'tagan xalqlarimiz ko'pchilik uqdi davozni to'nga vaqti 97-yili. 97-yili meningki Sansha bo'g'izidan birinchi qatim menga dunyo Guinness rekordini yaratgan vaqtim 97-yili 6-oyning 22-kuni. Bu minutlar asan kemedi demekçi oğlum 91-yili biz Şanxayga uyan qo'yg'ini barimizda. Şanxayga uyan qo'yg'ini borgan kim bizniki bir mayda uyan qo'ysak 62 qo'ygan. Bizga berdigan pulda 62 qo'yni biz 15 davoz bor. 15 bizniki bir guruh hamda. Dag'i chiqadigan yana bizniki 2 qiz bor. Uğaldan yana 2 aylan bor, 4 aylan o'ynaymizda. Bu Şanxayda uyan qo'yg'ini berib 1 oy uyan qo'yamiz. Ko'rdigan adam jiqulab ketgan keyin bir oy mushni bir uzartib bersanglar deydi. Bo'ladi deb bir oy uzartish jarayonida eng oxirgi kunda 120 maydon davozga chiqaman. 119 maydonni saq qo'yib bo'laman. 120 maydonga borganda mush kino payliqandek arqan uzilib ketib 21 metrdan tushib ketdim. Bu 21 metrdan tushib ketdim. Bizniki naq maydondagi adamning hech qanday qashim kelanmaydi. Men tushib 1 minutmi parlanib ketib to'pasi 1 minutmi. Hamda shunda bo'lganki meniki qanchalik zaxmlanganligimni shundan bilib olgan oladi. Hammamiz qo'rqib kelanmaganki birdaniki necha odam kelib ko'tarib meni doktorxonaga olib bordi. Doktorxonaga bordi, ko'zimni manda olsam doktorxonada. Doktorlar 5 nimanda qilib medal tatida amal yo'q deb. Chunki meniki 17 sinfda tushib ishtiyoza bek zaxmlangan. Jiddiy qutqazmasa, qutqizish unimi bo'lamdi, bo'lmamdi, u doktorlarmi birim deyamay, amal yo'q, shant xad bo'ladi. Degankeylik men xansushni uqmayman u chaqda. Unda ko'zi qarimanda qankin nimda atqando dedim. O'ngacha kendaydan o'shimdan ketdim. 3 kundan keyin qarsam yotoqda hamma yerim ting'liqliq o'yda. Ko'zimni olsam, usqalarimga urib chiqayotganda shunda oqirmadim. Shuning bilan davozlikning eng xatiri başlandı bana. Başlandı manga yan menip bolmasam u chaqda adil shurnimi hech kim tonimaydi, davozni bir kim tonimaydi da. Ayat yetib turib, dadamning bizga o'rgatmagan yerim shu kunda buni xatir bor deb shu chaqda endi his qildim. Nemish qilib o'rgangan bo'g'etim, o'rganmasam bo'libdi-kim deb yotdim. U chaqda Shanxay shahrininki bizniki burunqi Jurongji zonli shu chaqda Shanxay shahrining shahar boshlig'i ekan. Shu odam bizning Shanxay shahrida cho'ng bo'lganki o shaharda bir ozroqlam ish chiqib o'qishdan shaharga yetib bo'lgan gap. Shaharlik hukumat aytdim qanday qilsang qutuldimsan bo'lmaydi deganki osonlik millatlar ayndin kaga osonlik millatgan bunda Shanxaydagi taraqqiy qilgan yerda
bir adamdan qutulduramsan bo'lmaydi degankin shuning bilan boshqa doktorlarni ekilib boshqa 15 bir qutqizish ko'rib qilib meni 7 kunda meniki nimamdan o'tabdimanda xatar vaqtimdan 3 kunda ko'zimni ochdim bir narsani tuzuk uqmayman shuning bilan u yerda 3 oy yotdim doktorxonada yotgandan keyin meniki u yetdi hozir ba'zi uqmayman qo'limni tuzlanmaydi meniki hozircha mendan bo'lmay cho'g'ilmaydi bel umrt 2 yerdan sungan maputum 3 yerdan sunuq 7 tal qo'rg'am miya 3 yer u 7 yer sunuq bo'lgan keyin ali dedi endi sen qo'pamaysan doktorlar sen ideyangda tayyorlik qilgin ish turdiga arvidan birini tayyorlab birimiz sen bir ashni seni chim ish turdi shuni o'zing o'ylab qo'ygin dedi deganki u gapni anglab ko'nglimga tag'ibak yerim bo'ldi endi 20 yoshga vaqtimda meni 91-yili 7-oyning 1-kuni mening shu orqam uzilib chiqib ketgan vaqtim bu esa bir kino ishlagandek 119 maydonni saq qo'yma 120 maydonga olganda uzilib ketadi og'amcha dastlab men aytgan og'am uziliblar jazlimi o'rlib tushdi ashno tubini yerga chiqib ketdim udillar shuning bilan doktorlar anda deganki ko'nglim tag'ibak yerim bo'lib meniki u yeterim sunuq meypedan bo'lamizda biz u chaqda qarsam opam taxi yo'q dadam taxi yo'q akalarim o'ziniki turmushi bilan arani adam o'zining turmushi bilan doktorga dedim men uni anglab bak ko'nglim yerim bo'ldi-da men hech qanday taraqqiy qilmasam ya opam bo'lmasa ya dadam bo'lmasa menga kimi ehtiyoj qiladi akam g'uba ajam g'uba uning o'zining turmushi tursa men ajlaga o'zimning ig'irligini salsam bo'lmaydi deb men doktorga dedim men vukul urib men bu pishan bo'ldi voz kechdim meni bo'lsa bir uqultiblam uzitib qo'ysanglar desam yo deb uli degan qatti undan durini qo'yib qo'ydi durni bo'lay desam durini mijroq qo'yib men medelayamgankin ashalatga tushirib qo'ydi-da meni 6 oydan keyin Shanxay shahrininki bir Minwayninki millatlar idorasininki boshlig'i doktorxonaning Yanjang andiki ishchi sestra xo'jajon deb 6-7 dak edam meni jutqa kelib qo'ydi Yangsaga. Yangsa bo'lgan keyin Yangsada yana bir 6 oydak yotdim. Yetish jarayonida men o'zim yaxshi chiniqqan bo'lgan keyin putqulam faqat joy yo'qma bel umrda ishgan bo'lgan keyin kunda o'zim mashq qilib qo'pab yurib meni menib mujda qilib 1,5 yil bo'lganda endi dastlab qopdim o'rnimda. O'zim dastlab qo'pab Özüm işeniz gelmedi. Şanxayga yana bir baray men dedim. Şanxayga barsam doktorlar hayran qılıp ma bir möcüz ma bu. Seniki muş meşqni bak qilganligingdan sen o'zamanda tura olapsan, men mumkin emas seniki sunğaya bak nima deb. Shuni o'ylayman endikin bu yana dag'i chiqa olamdim. Bir qatim yiqildim, u yerda o'yetimsa bu tatqan japoni biza men ko'rib shirkatga aydamma ikkinchi o ko'rib bilan mangmaydi-ku. Biz şunun emde çıkıp kettim, yeni çıkamdım onunla. Çıkmasam, ben bundan ayrılgan bo'laman-da. Nereden yıkılgan bolsam şu yerden qop aldı. Yine meniki yediga rizqim barken to'xta. Men yeni qop aldım, qopamayız deganda men qopdim, az men aldım deb. Yeni meşq qildim. Putla aqsab, men aqsab turib dağda yeni meşq qildim. Lekin yıkılgan yer chiqib bo'lib, qo'rqib, ya oldimga mamam yo'q, ashunda bir Nimbisketide qo'rqanchi. Buda yiqilsam men necherim suna. Ay kallamdama men bildimda bedenda bo'layotgan og'riqni. Ay to'xta. Bunda qo'rqsam men tashlasam bo'ladi. Men yana g'ayrat qilay deb g'ayrat qilib meni qo'ydim. 95-yilga borganda endi men mamlakatlik musobaqaga qatnashdim. Oltin shir mukofoti oldim mamlakatlik qismda men. Endi ders qo'psizdan 97-yilda bo'lganda endi Sanşa Bo'g'uzidan 10-oyning 28-kuni Kanadalık ko'chirayin bu Sanşa Bo'g'uzidan mağdu. Men bu chaqda men bu bir musobaqa qatnashimizda mush asadliq millatlarda shu yerga borganda bizmi mang'alaymiz desek bizni mang'uzmaydi. Chunki u chaqda bizni uqudiga aydam yo'qda. Chet elliklar qila oladi buni, Jungolik qila olmaydi mana faoliyatini deydi-da. Bizninkimi unida qilsak yaxshi qildigan ishonchi bor, lekin xalq bizni e'tirof qilmasa amal yo'q-da. Shuning bilan mang'imiz desek u nimaga mang'alay deb mang'uzmaydi. Şunun bilan biz işimizga bir o't tutashdi. Qaytib kelgandan keyin buni Abnuraylik partiyakomga xalq hukumatiga dedik. Bizning menda davozliq santilgan mandaq tarix va biz menda mangalaydiq degandan keyin xalq ishlarini elib beringlar deb bizga bir ruxsatni berdi. Shunda 97-yili Sanşa Bo'g'uzidan muvaffaqiyatli men o'tdim. U chaqda Kanadalik ko'chirayin 53 minut 10 sekund o'tgan. Men 13 minut 48 sekund o'tib Tuncu bo'lib dünya Guinness rekordini yaratgan vaqtim shu. O'tab bo'lgandan keyin nurg'un xalqlar Sanşa Bo'g'uziga
menib tushib bo'lgandan keyin o daryoninki shu sanshab daryoni ichkaridagi bütün aşı kanadigan vaydap meyveci ne kıl kullanı ekilip vaydap cesvamında Cungur'un ben meylik şunda tesirlendim uyadın atmıran miya kaytıp geldik aydurmuğumu iş kılıp meninki tarihimde onda bir körünüşünü kömüdüm 7-8 mingdak edem çıkıptı özdekeden çıkıp aydurmuninki aşı azında bulmaydı o şu çağda aydurmunun eyle Rışad kılıp bösüp etkeni az kılıp şu çağda bizninki burunki mavun reis Mecit Nasır mavun reis ekan chiqsa bu ish chatoq echotangli ishkini debdi voy bu oydurmi to'sa beg'atarlik endi deb chatoq chiqsa men javob qilay dedi 7-8 ming odam oydurmni ishga kirib degan ko'tarib meni dedim ekda bak ta'sirlanib ketdim bu joqda ta'sirlanib o'zim meni yiqilib tushib yana qo'pab yana men nerdan yiqilganmiz shu yerdan mang deb yana shu rekordni yoritdim qaytib kelgandan keyin nurg'un xalqlarimiz shan sharafni badi partiya xalq hukumat palak shoyi degan nimaning badi xalq hukumatidan Beijingga bordi Beijingda markazning rahbarlari palak shoyi degan nomini berib hozirgi bizningki Chunan xayning ishlaymiz shu zongshuji chiqnacha shu yerda menga nimani badida bu shan sharaf mening shan sharafim emas mush xalqimizning shan sharafi xalqimiz bizni qo'llamasa partiya bizni qo'llamasa men shuni deb qo'yma dumbaq yo'g'on bo'lgan bilan uni chaldigan cho'q bo'lmasa ovoz chiqmaydi chunki cho'qi degan kichik dumbaq cho'ng shu bir kichik cho'qa dong dong qilsa ana ovozni cho'q chiqaradi biz qancha yaxshi artist bo'lgan bilan qancha o'zimizniki talanti bo'lgan bilan bizga yaxshikni bo'lmasa endi to'nilanmaymiz shunga bizni yana bek qo'llaydigimiz shu xalqimiz biz xalqimizdan ayrilib qoldik biz yig'lamchimizda shunga men shu davozlik kasbini birinchi qatim dunyo jinsi rukatari qabaqdim deb berdim sizlarga bu mening kichik vaqtimdan tortib hozir Asiyaga berib yoritib bo'lgandan keyingi ikkinchi bosqichga o'tsak endi sizningki fikringizni anglab o'tib so'raydigan savolni hamiz chiqib qoldi hozir yo yeni chiqdik nurg'un bu yerda o'ltagan xalqlarimiz ekrandagi xalqlarimizdan anglaydigan parda aqistikini sizlar uqmaysizlar abay dedim men sizlarga tushib ketganini jiqidam uqmay hozir men bu yerda o'ltasam alishini menga deb men o'zimning dardini o'zim uqmay putum qanday og'riydi qo'lim qanday og'riydi bu yosh vaqtimizda o'qimagan bilan yosh cho'ng bo'lgan siri buning ta'siri bak bo'ladi ekan so'ngakniki endi bu hozir mushnimi endi men o'zimga endi tanbamay endi mashq qilib kelmanda ben bir kun bizden mashq qilib olsam davozni ko'nglim shunday ichilib qoladi davozliqmi bundan keyin shu bo'lsa xalqlarimizga yashanganlargami o'rgatgim bor chunki odamdagi tamponiq buzilganda odamningki badan o'zgardi o'zgarish bilan birga sizlardagi butun qon besimi deymiz bizdan yurak bo'lmadi bizdan börek birdan jigar chatoq chiqdi deymiz andiki tanyobung deymiz hammasi shu badanningki tamponiq o'zgargandan keyin bu chiqadi shunga nurg'un xalqlarimiz uqmaydi-da buni meniki bu da yuqumliq vaqtida nurg'un bolalarimizni qizib ketadi voy deb simda mang'uzmanda kichik shogirdlarim bor yarım saat manslam vukul uyg'andimmi dur yegandimmi bakarak buningki foydasini ko'rdi-da men o'zim uqimanda hozir buni men o'zim tadqiqot qilyapman mening mijozim shundoq boshqayib ba'zi uqislar usqonlar og'rib yetib qoldi vaqtimizda shunday chog'da simga chiqib men 1 soat menga vassam yengillan bo'lib bu vukul uyg'andimmi boshqacha bir odam yengillab qolaman shomada bo'lganki bunimi hamda xalqimiz uqmaydi va simda menga bizni boshqa yadaram menga vassaq sim qanday ma'lum inshaalloh mumkin lekin shu sizlar mangalaydigan ayndaq sharoitni qilib berib bo'lsa shu 60 yosh cheganda 60 yoshliklar o'rgansanglar sizlarga 90 yosh cheganda 100 yosh cheganda o'zingni ishida o'disdan o'zing chiqa oladigan bo'lasizlar bizniki oilamizda mana bir kitobni og'ach kelmabdim ko'rsanglar 118 yosh 126 yosh 111 yosh ayda umar ko'rganda meniki dadam kelganda baldo 76-yili 76 yoshida qazo qildida dadam bizniki mavzudun reis tukanjilash 76 meni dadam yezida bir moy yavertkanda bir moy yaga
su acıdığa iş varken, ma dadyogu su acıdı, ma dadyogu dep belki zakonun beşte su saklashlaydigan bir iş varken, şu yerde otururken de dadam, şu çağda su kolaydıganlık kelip dadamni zakon iştirip etip, ma zakonun ma nemisde mayanne etip etip, mayanga apkaşmakta su oğursuzlar. Şunu öyle benim dadama muzdan içecek çıktı. Muzdan içecekten çıkıp bulamay birinci kışta. Ön ağırlık 1 kilometre üyege berip dadam şu yaxşı bulamay şundan tügeketide uçakda iqtisatlım yaxşı emas. Burun iqtisatlı yaxşı. Burun medeniyet inqilabı oldu deyim. Uçakda bizdeki bütün nesimizni tatılğanı tat, peşinimini koymaganda şunu olayın bir kin değerlik desek dadam boldu dimangla. Desang bolmaydı dep iqtisatım ağırlıp şundaq bir nemege çıkıp qalgan. Dadamni apır biz doktorxanga apır çoğ nälik ekirlik desek bizlik kichik iqtisat yo'q da. Şunu bilen aşı dadam şunu bilen tügek etdi de aşınınki nima söylen. Aşağı bo'lgan taqdir şu. Şuna meni hozir buni mandaq arlıqda bir digim keldi. Xalqimizga şuna bu simda manga tansiyametlik foydasi bor degan. Ügenganlı bor bolsa men bu özüm yaqinda bir yan qilma. Bir özüm 3 ayda başqa o'zgarishni bilasizlar. Doktorxonadagi bütün tekshirgan nimangni ekilib, shuni bilan 3 aydan keyin o'zingni tansiyametlikni qanday bo'lgan, 6 aydan keyin qanday bo'lgan, uyqungni yaxshi bo'ladi, endikin barbara tutulish qobiliyatinglar o'zingni yengillab qolasizlar. Men buningga hozir hamda o'zim tadqiqot qilib shuni qilyapman. Bo'lsa cho'nglar shundan foydalanib qolsa, cho'nglar yosh cho'ng bo'lgandan keyin hammaylar cho'nglar qanday bo'lgan deb shunida ansiraydi ekanmiz. Endishlikni tugutish uchun cho'nglar 70 yosh 80 yosh cheganda o'zining ishini o'zi qila oladigan, balam sen ish qatsa uy kelama osh etib berma deydigan, mushning bilan mushu tansiyametlikka sog'lomlikmi bak cho'ng foydasi bor. Shuni qistirib qo'ydim shuni bu asl. İşte mektepten birini çokum içen cuma ka ögünüp koysak boğudak rastam. Abaytiyak şu 97 yildiki sen şab oğuzununki meselesini ben sormak istem sual kılıp David kaldınız. Andakin gaplarını anlap oturup ben esqib qalğanam hamda. Guinness rekord yaratib bo'lgandiki adil ushurda bir rasmiy tonundingizga. Uningdan keyin nega bo'lsangiz o'zingizdan keyin yaxshidan shu o'yin qo'yish haqqi va boshqa jihatlarni o'rlab mangdi, üst mangdi deb o'yladim. Mushunda hissiyat qanday bo'ldi ekan? Bu tonunib bo'lgandan keyin buni yaxshi tarafimi balkim o'zimizga besim bo'lgan yerimi ko'p bo'lib qoladi ekan. Chunki bizningki bo'labmi yurish turishimiz, minish turishimiz bizning saknaga chiqdi. Xalqimiz shunchalar bizni qo'lladi. Tonulib xalqimizga yani yaqin to'may o'zimizni cho'ng men palak shoyi qilib o'zimizni bak yuqori o'rin qo'yib olsak, birinchi bizdagi xatolik bo'ladi. Şunu burundiga men bir yerga borsak ko'cha avtobuslarga chiqarib mingaverimizda, ko'cha avtobusiga chiqamiz, yeshli bo'lsa o'ltirablam voy namnib qiladiq. Ba'zi biz ko'cha avtobusiga chiqsak, "O jo'nma alushur turibmi ko'cha avtobusiga chiqadi ekan. O nimish bundoq qiladi" deydi. Bizmi o'xshay odam aslida. Hozir jamiyat cho'kish kerak. Cho'kkanda endikin xalqimizga yaqin tura olamiz. Men o'zimni o'ch mashinani o'ylab xalqimiz qarsa ayanda abtuzluqaga emas, bizmi aslında turmushni ko'rish kerak. Bu yaqin bo'lish kerak-da. İkinciden iqtisodga kelgan chaqda, san'at sohasiga kelganda Dilrabo deymiz, Gulnazar deymiz, anakini bizniki ma Tongliya, Liya Pian degan, Wang Junjun deganlar mala Xinjiangdan chiqib kino sohasiga kirib, uning hozir iqtisodimiz nayt yuqori. Ammo bizniki ma Şinjan'daki sanat sayesinde bizden Abdülkerim abimiz deyimiz, Abdullah Abdurrahim, Mahmud Sulayman, aynen bizdeki nurgun dağınlık artist ballarımız var. Bunların ki iqtisat nemesi kelgen çağda çolpan boğandan keyin iqtisat nemesi yaxşı oldu. Men bu iqtisatni burun o'rin qo'yib olsam bo'lmaydi. Men bir qatim eng jiqalgan chaqda simda menga 7 million pul olib baqa vaqtim bor. Bu 7 milyonlu taqa Şinjan'daki bizning san'at sohasida taqa bizningki bolalarniki undaq 7 milyon ağalar yo'q. Chunki nima desek, menga bir naqshchi Shangan'daki Lyodo Xua deymiz. Buni bilan biz bir billa faoliyat qatnashib qolamiz. Qatnashib, shuni bilan bu mendan so'raydi. Sen bir qatam mangsang nesh pul olsa deganda men sen shabog'izda mangan chaqda pul olmagan bir pul yo'q. O degan biz dunyo rekordimiz yaratimiz deb mangdik. Xalqimizga shon sharaf, partiyaga shon sharaf keltiramiz deb mangdik. Endikin xunan ma jurun çoqsi bilan fron çoqsida mishani jiqlab ko'rgan tumanning ichida qolgan bir vaqtim bor bilamsizlarki, mangsam yomg'ir yig'ib ketib og'am ko'ranmay, noyatda eng xatarlik bo'lgan vaqt. Shu chaqda mangan chaqda 300 ming ko'yga 2000 yilda 300 ming ko'yga deyishgan. 300 ming ko'yga deyishib mangduq. Men bo'lib o'ma tas qaltuq hamda sim o'kuna yomg'ir yig'ib atdi tenga. Onun üstüge udulnum köygün olmaydı.
25 apparat mening nərlikimni tapolmaydi. Faqatla menda mushu bir simsiz mikrofon bo'lgan, mushningda o'zimning ovozini anglab turdi. Uydagilarim ansirab, mushchaqda men 300 ming qo'yganman. Men o'zimga vakolatdan mangmayman, Şinjan vakolatdan mangdim, bizniki Şinjan Serik Ümikke'den maşallah. Manga buningdan 30%ni manga berdi. 70%ni bizdan idora olib qoldi o pulni. 300 ming qo'ydim, menga hech bo'lmaganda 90 ming qo'y pul keldi. Ammo bu pulda 90 ming qo'y yaxshi. Hisobda jonni tiksizdan aka. Bu simda menish bir qadamni yaxshi ololmasak, hayotimizda ağrınımız. 1000 metr simda mangsam, 1000 qadam emas, 2000 qadam ming pulimiz, 1000 metr simda 2000 qadamning hammasida xatar bor. Bu xatarni yengish kerak, o'zimizga irodani chin qilish kerak. Lekin bizni udulda saqlayotgan xalqimiz bor. Men cho'qim yaxshi o'tab, mening yaxshi minishim kerak degan bir iroda bilan mangimizda. Uning keyinda men ashad mengib bo'lgandan keyin bir qatam mangsam 500 ming bo'lgan bo'ldi. Endi bir qatam mangsam 800 ming, bir qatam 1 million ashunda ko'tarib mangdik. Meningki jiqog'inimi shu Guangzhouda kayliq egiz tani bilisizlar. Guangzhouda mangan chaqda shu yerda 7 million. Liudoxua deyishmagan. Bu yo'q, Liudoxuaning digini men bir naqsh o'qisam, Yangbayvan Sanbayvan almataga lo'yin qilib qo'yganda, ikki naqsh o'qiblam Sanbayvan almat. Men anadan xijilolab nesh pul olsa deganda men 300 ming qo'yliqni 500 ming qo'y olaman deb xijilolab deymanda. Desam, sen bir qatam mangsang Yangi Sangi deydiganda 100 million 200 million pul olsang bo'ldi ekan. Sen unda igizada hayotingni qilib biz qara sagna chiqiblam İki naqsh o'qiymiz. O'niki shu Liudoxua shu yerda menga yozib bergan. Mushu dunyoda eng mening cho'qindigan edim Gokuman Adili deb. Menda bosh nima qilayotgan faoliyatimizdanki bizning qimmatimizni, qadrimizni bu deb berdi. Biz o'zimizning qadrini o'zimiz bilmaymiz, qilolmaymiz. Men Şinjan ichida faoliyat qilsam 300 ming qo'y pul chiqasi, voy, bektas chiqirdi. Ishqirda 300 ming qo'y asallam, 300 ming qo'y desak, mana deblam nim qiladi. 500 ming qo'y, 1 millionlik faoliyatlar jiq ishqirda. Abulu deb. Ba'zi ishki binoni o'tirsida ming pirimiz. Uyni setib olmag'ali, uyni ishki satadi deb. Abdalib bersak, uni aytaman, ya 10 minut ming pulim, ya 15 minut ming pulim, 500 ming 1 million pulni ola olaymiz-da. Men bu iqtisod yaxshi bo'lsa, endiki men nima davozlikni teqimbek yaxshi taraqqiy qilurman. Hozir meniki Yingsan naysda o'zimning tug'ilgan jutdi shu yerga bir davozlik tarbiyalash markazi quruqliqda. Bu yerda hozir meni tarbiyalagan 60 ga yaqin balam bor hozir. Cho'nglari butun mamlakat ichida o'yan qo'ydigan xalqaro sahnlarga chiqib hozir birinchi, ikkinchi mukofotlarni elib kelib bo'ldi. Hozir endi yaqin tarbiyalayotgan eng kichiki 7 yoshdan tortib cho'ngi 13 yoshlik bolalar bor. 30 balam. Bulimi necha yildan keyin chiqadi. Men bu topgan zotni men ya boshqa ishlatmayman. Mush madaniyatni yaxshi ko'raman. San'atni yaxshi ko'raman. Bulam davozlikni yaxshi ko'raman. Jiqedem deydi aduşur andaqı sotqı mandaqısan. İşkirdikil deydi səmdi davaz mangmay naqşiyetini günüp nandaqayliq niminin qatarmaqsan deb. Altını zəga soxsun. Aşpaz edəm bas çoxum aşpazlıqını qilish kerak. Men davaz olğanqa men davazımdı yaxşı mangay. Deb men özümnüş kəsbini şuna izchil davamlaşdırıb kelyapman. Akaras hozir Aqsaray deb qo'ymas, shu Adil sud saraytiga biron. Siz sog'an makashani? Yo'q, mushni jiqaydam ashna deydi Adil sud sarayi. Buningki faqat men mushningki obraz bo'lganda, obraz bo'lib 2000 pinfanga yaqin, ya'ni men obraz vakil bo'lash suhbatim bilan uning keyinda setvaga yerim bor. Hozir hamda u mo'ylaqa ehtiyojlik yerlarga ijara berib qilyapmiz. Bu Adil sud sarayi bizningki Yangsaliq Tursunkam degan odam sog'an. Şu adam selip, o adam beni operaz vekili qilib, Adil sud sarayi uning oldida u xayping sud sarayida hech kim uqmay, simda menga berdim-u Adil dasa, echildigan vaqtda. Shu bir kundan ichida butun hammasi setlab, bu nimalar bir kundan ichida tugab bo'lganda, bu iqtisod qimmatimi endi yaratqini bo'ldi demakchi. Şu adılda sağ qoldi hozirgacha. Andiki yana bir masala aka, mushu mayli nali bo'lsa cho'qim bir davozga menish tegish kelib qolsa cho'qim mangdikansiz-ku, bardikansiz-ku. Mushu simni qanday tekshirasiz aka? O'zimiz tartibimizda har qanday simni bizningki maxsus oladigan zavod bor, zavod bilan teshib bizning simni alayda boshqa simlarga qaraganda alaydilik qilib ishlab berdi. Shu boshqa simlarning ichida may bor, eliqa orasiga mandaq bir chigini qetib qo'ydi, uningda may chiqib, mangsa tena bo'ladi.
bizning mağdığan simning hammasi alayda zavodni to'xtatib turib biz 2000 metrsak 2000 metr 1000 metrsak shuni alayda biz bursak bizga yasab berdi-da buni. Bu simni tatadiganmi meniki uyning cho'ngi meniki erkin o'shur deb meni akam simni tatadigan shu. Bu sim tatishmi bir texnika. Men simni yaxshi mang'inim bilan simni yaxshi tatamayman. Akam simni yaxshi tatudi, simni mang'olmaydi. Ikkalan birsimizga bog'lashliq. Chunki simni bir texnika ketadi-da uningga. Men menishkim bir texnika ketadi. Shunga har qanday yerda o'yan qo'ysak o'zimiz tatimiz. O'zimiz tatgan sim ishonchli bo'ladi. Siz to'g'riliq men hikoyalarni anglagandan keyin bir boshqacha bo'lib qoldim-ku. Men abayda yaxshi kirketdim. Haqiqatan oson emasga aka shuni his qilib qoldim. Bilishimcha aka boshqa yerlardami ziyoratlarni bekcha qabul qilmaysiz, bugun deb berdingiz bu gaplarni hamda. To'g'ri, hozir ziyoratlarni qabul qilmaslik nima sabab bor? Jiq arsllarimiz o'ziniki parda aqsini digini unmaydi-ku. Hammaylar o'zimizdan chiroyli yerini ko'rsatamiz, noshturimiz deymiz. Hammaylarda bo'lgan mishada o'ltagan, japa mushaqqat bo'lmasa, halovat ko'gin olmaydi. Shundaqmi? Taraqmasa cho'qim biz bu tarninki halovatini ko'rmaymiz. Shunga o'xshash men hamda o'zimniki kichik vaqtimdan tortib iqtisod qiyinchiligimi shunda abay dedim mana mesh qilgan. Hatto dad mansa kiydigan oyoqlarimizmi yo'q bir cho'q degan nechkoylik narsa. Shunimi og'idek qurbat yo'q. Hozir mana bu yerga chiqib, qasakdan xalqimizga o'zimizning iqtisodning hozir yaxshi bo'lganligi, o'zimizning tonilganligini so'zlayapmiz. Shunga ziyoratni men ba'ziga borganda bek jiqmo so'zlab ketmayman, ammo men Çolpan keldi programımızın yaxşı ko'rganligimdan deb biryapman. Rahmat aka, rahmat. Şuna rad qilmadingiz aka, o'zingiz yaxshi ko'rganligingiz uchun. Program guruhimiz nomidan chin yuragimizda yamriq qaytdim. Qayta tashakkurimizni bildiramiz aka, rahmat. Hamdi aka, 97-yildan keyingi ishlarni siz abay deb bermadingiz g'o, ikkinchi qismini. Ashta bir deb beramsiz? Anglaylik. 97-yili birinchi qatim dunyo jinsi rekord yaratib bo'ldim men. Yaratib bo'lgandan keyin ikkinchi qatim Jurun cho'qqisi bilan Furun cho'qqisidan menishim o'zim tanlagan o'rinda o'zim tanlab 52 minut 10 sekundda mangdim 1399 metr. Uzunluğu, egizligi 436 metr keladigan apulasim. Bu yerda menishlik sabab men Sansha bo'g'izda menib bo'ldim. U yani chunki Kanadalik ko'chirayin umi mangan. Men uning bilan janglan qilib u yerda mangdim. Ikkinchi qatimliq men tanlaganni o'zim tanladim-da. Bu yerda tuman, unda sharoitni men uqmayman. 360 kunning ichida shu 300 kun tuman bo'ldi ekan, 60 kun yaxshi bo'ldi ekan. Biz mangimiz degan kunima anda tuman bo'lib ketdi. Shuningdimi ayna xalqimizning madadi bilan muvaffaqiyatli o'tib, bu ikkinchi qatim mening dunyo jinsi rekord yaratgan vaqtim. Uni hozircha biroz buzib baqdimi? Yo'q. Buzamadi. Ikkinchi qatim Tunchininki Finjanasda Shozay Tiankin deb bir dunyodagi eng cho'ng ozgal deydi. Buniki egizligi 666 metr. Eng egizni mangan bir vaqtim. Bu mangadigan vaqtda machetdim, men uzunligi 538 metrsim. Barıma ayni qaytib kelaman. Berib ayang kelashimda menga ayolim bolalarım xat yozdi-da. Men ayangga borsam, ayanda u xatni yondirib aytganman. O xatning nimaligini uqmayman-da, somkaning ichida. Kep bulab, endikin bu 3-chi qatim dunyo jinsi rekord yaratishim. Xatni ochib qarsam, bolalarım menga yozibdi. 3 qatim dunyo jinsi rekord yaratganingiz yetarlik bo'ldi, dada. Endi mangmisingiz? Opam, hammanglar sizningki salomatligingizni, sizningki hamda natijangiz bizga kerak emas, dada. Sizning salomatligingiz, sizning bexatarligingiz bizga kerak. Hamda to'xtab qolsangiz bo'pti ekan deb yozibdi-da xatni. Qarab, nayt ko'nglim bir yerim bo'ldi. Chunki meni taniydigan cho'nglarning hammasi hozir qatam men dematlik, mendan cho'nglarning hammasi adil bo'ldi. Hamda mangmang yeterlik bo'ldi deydi. O degani shu menga ko'ngil bilganlikka, menga eslashlik qilganlikka. Chunki abay men degandek biz sakinda arildik, bizni xalqimiz asosida unutilishga tushdi. Unutilishga tushdi, chunki hozir men menga vaqtim 97 2000-yildan burunqi ishlar jiq ballar desa uqolmaydi. 2000-yil menganim ashyo'li Jurun cho'qqisida unimi bak butun mamlakat ta'sir cho'ng bo'ldi-da. Unim hozir yosh bolalardan so'rsa, naqshchi bo'lsam, kunda naqshni o'qib versam, yangi naqshni chiqsam, bu matematika hamma bola o'qidi-da. Meni cho'nglar hammasi o'qidi. Alisher ishkirga borsammi, men akasam cho'nglar o'qidi. Men 2000-yildan keyin bolalar sal unutilganlik ekan-ku. Men shunga o'zimning faoliyatini to'xtamay shu
Çağandan bir faaliyet kılıp geldik hem de siz veliküste. Yani özümdeki bu davazlık kesbini bexatar bolgan çağda, yaxşı mangan çağda galbi kıldık deymiz. O bexatar manganmasak özümüzün hayatıga, İslam'ın akşamlıkı müşahede ufkuslar, bu davazdımı çüp ketken adamlar var, çüp ketip kaza kılalım var, bizdeki bazılar anlayan buluşanı mümkün, bizdeki koruldu baş ayağımda mangan çağda bir mikrogolda yapıp kızımız 80 metre egizlikten çüp ketip nak meydanda hayatını ağrıldı. Bultu 10. ayınki ya 9. ayınki 27'si Asqar'da bir balımız vardı bu Yunnan'da. Bultu 9. ayınki 27'si çüp ketip bu balımı hayatını ağrıldı. İşkirde yani bir Cangshanlı dep mandak bir akfukulu vardı. Bulumu uyan koyaç yarayanda çüp ketip üççü bıraklam ulama aydadım qilib. Bunun mu hem de xatar var. Hazırgacha meniki ailemniki bizning ailening kamisi bexatar. Hazırgacha manda kelishimiz bexatarlik bek diqqat qilmasak qolmaydi. Uning tepede men harakatlarni ko'z tangimiz, usul o'ynaymiz, velosiped başlab turamiz, odamdan dastlab o'timiz. Har qis harakatlar var. Bu harakatlar hammasi xatarlik harakatlar. Uni qilmasaqmi bo'ladi. Ba'zida o'zimizning ko'rsatkichga hissiyatga berilib ketib qolamiz. Men shogirdlarimga hozir deyman, hissiyatga berilsak bo'lmaydi. Eng birinchi uzunga mang'algan mashina, eng yaxshi mashina. Bu mashinaning markasi qaramanglar deyman men. Aning qarabasa olmaydi. Uzunga mang'algan mashina eng yaxshi mashina. Shunga bu simni eng oxirgi vaqt davomlashtirib olgan odam eng yaxshi davosi deb ballag'i deydigan gapimiz. Yosh bolalarniki davozlamag'ini ko'ga yaqinichu. Kösem orunda koyup oturduke, anandaken qof evitidu. Anandaken yağan beoyam oynaydiken go, yağan çüp ketken bulup, bütün serildirilip, aşnanda hem de hakikaten ma tövende toğallığa nispetten çüp ketdi, o deydigan bir narsa şekillendirdiken, lekin onun mu xatırı var mı? Aşında hareketler. O azırkı bizninki ma sakinleştirgen seyreklerimizde sakinleştirgen masımdı meğeş. Bunun için azır bizninki menekama şu yan saatki Davaz mektaptaki ballarım memleket sektorlarida oldingi qatorda turalaydi. Aşı ballar bir qiz bola var hozir. Aşı qizimiz mesela 3 odamni ko'tarib mangdi simning ustida. Qiz bola bu taqa 3 odamni ko'tarib mangdi. Manda 4 odam o'ltag'amiz 4 odamning ustidan simdan uchib o'tadi yana. Hech qanday bexatarlik tadbirsi. Mushning hammasi men hozir o'zim tarbiyalagan, men o'zim qiladigan ishni bizning shogirdlarga o'rgatish kerak. Shogirdlar bizda esib tushlar. O şagirdlardan onun şagirdlerine eşip düşüş gerek. Biz hazır terakkiyat cemiyetine manvatımız. Minda çağda biz özümüz toxtumayın taraf. Lekin bexatarlikka diqqat qilmasang olmaydi deb. Hazır simning ustida egiz pashliq oyoqda mangadigan ishlar chiqdi qizlarimizdanki. Onu mang'izimiz. Endiki ma putning uchida balit deb qo'yamiz. Balitda simda mangadigan ishlar chiqdi. Endiki ma boshchilab turib simda sakraydigan ish chiqdi. Mana sakrab mangadiganchu. Mushning hammasini hozir men shogirdlarimga bir-birlab o'rgatib mengayotaman. Bular hozir mamlakatning ichiga emas, xalqaro chiqsaqmi, Jungoninki obro'yini saqlaydigan, Jungoninki bizni ko'tardigan oltin medalni yenib aşağı çetek çıtakma elip kelaleydigan derecede. Bunu talabni qattiq qo'ymasak olmaydi bolalarga. Biz sakinlashtirdik, ishga ülkelerge basaq alni qo'yamiz. Ama taqdan taqtaqan simlarni o'zingizlar qilsizlar, buni nurg'un xalq ko'ralaydi. Meniki manga yalarim masliga Xunandagi Jurun cho'qqisi, Changchang, Setechin sepildim mangdim, Xuanxa daryosidan mangdim 1880 metr yani. Qanaskölüde mangdim. Onun keyinden hazır maytaqqa barsanglar, maytaqdagi maytaq jilg'isida u yerdami o'yan ko'rsatamiz. Aşağıda meniki eng uzun mangan vaqtim 2000 metr qildi simning uzunligi. Berib qaytib keldimda 4 kilometr mangdim, to'xtamay. Mushningdimi o'zimni qo'limizni ko'targan tanshakning ig'irligini so'rmadinglar. O'xshamaydi tanshakning ig'irligi. Qancha egizga chiqqan sir biz ig'irni ko'taramiz. Egizga chiqqandan keyin bu ig'irlik yetib ketadi-ku. Odamning bu organizm bilan anım kanken yengil tanşak olsa egiz çıkanda başka olmaydı. Eğer olsa onu tutmasak azı menin şagirdlerim mağdu. Anı tutkanda %100 işence olurdu. Anı tutmay mağsak 70% işence var, 30% işence yok olurdu. Şuna onun kimi alaka tutkanınki faydası var. Şuna meniki manga yerlerim şu Guangzhou'dan deyimiz mesela çetellerge çıkıp uyan koydum. Çetellerde nurga arkadaşlarga eriştik. Şu özümüzdeki sentini to'xtamay taraqqiy qildirish, to'xtamay xalqimizga yetkazish bizniki zimmimizdagi bir mas'uliyat. Bu mas'uliyat davozlik deb jiqedam manda qargan bilan
Buningki nurg'un tarixi bor. Buningki tarixini yaxshi tushensanglar, abay men dedim taslimatlikning foydasi bor deganim. Keyin o'zi uqib qoladi mushni mesh qilgan xalqimiz bo'lsa, shu chaqda endikina adlishur bir vaqt manda gapni deganda meni foydasi bor ekan deb his qila oladi shular shu chaqda. Men hozir hamda o'zim mengayotgan ismni o'zim andak desam mangmaganlik uqmaydi. Hozir chiqibdan bo'lib manganmaydi. Shuni o'rgatish kerak. 3 oy 6 oy ketadi pastda mangib. Yani 20 santim bağlab mangışını öğretsek. Ayada öğretip koysak hem de 2 yada mangma dep jıqlab tushsanglar bo'lmaydi jumu. Agar jıqlab tushchu aka kemiga bo'ldi. Bo'shan bo'lsa. Rahmat aka, rahmat. Shiqilib bugun bek xo'sh oldum juma men. O'sha adlikamni boshdan oxir to'liq tushunib olib, bek o'zimni ozoda bir xil tuyg'ularda bo'lib qoldim. Unda bo'lsa aka, o'sha programmamizdan muqim so'rilgan turmushingizga munosabatli savollar o'tay ketamdi. Mayli. Aile degan eng muhim. Men simda shu igizsimda shundoq yaxshi mengishim, meniki oilamninki meni yaxshi qo'llab berganligidan. Meniki Ibadgul ayolim 3 farzandimga yaxshi qarab, yaxshi bolalarga ap bo'lib, meni qo'llab qilganligidan men hozir shundoq igizsimlarni mengib 7 qatim dunyo jinsi rekord yaratdim. Mush rekordimninki hamda jiqraqa meniki ayolimga mansub deb qarayman. Aytib qo'llash bo'lmasa bu turmush degan ajoyib bo'ladi. Bu turmush degan ayolim bilan men ajiqadam uqmaydi. Tonishib 17-kuni to'yimiz ulab bo'lganda tonishibman 17-kuni biz avval to'y qilib keyin muhabbatlashgan hamda ayolim. Ba'zida muhabbatlashib, keyin to'y qildik ekan men vaqtni isrof qilmaydi. Ayolim hozir bizningki Xinjiang san'at yurti Serkumikida ishlaydi. Menmu xizmat o'rnim shu Xinjiang Serkumiki shu yerda ishlayman. Shunga meniki ayolimmi bu davozliqni ayolimga bir mezgil o'rgatganman. Ishkarga borsam ayolim qolib qoldi-da, uni oppamaydik. Oppamasak men mengish o'rgansam opirdi ekan deb ayolim o'rgandi. Shuning bilan bir bola tug'ilib bo'lgandan keyin bu ayaga bir qadam mangsa men yurkim chiqib ketib bo'ldi. Uni mang'ini qo'ymay, desam xapolab men bir nomim chiqarsam da bo'ldi sizning nomi Bridamning nomi chiqish bo'ldi. Deb uni mang'ini qo'ymadim-da. Bo'lmasa ayolim mang'imi deb turibdi. Shunga bol tug'ilgandan keyin bolalarni yaxshi tarbiyalab, yaxshi opa bo'lib, mening xizmatimni yaxshi qilib qilsanglar, sizlarningki men mengayotgan to'kpa shu sizlarning to'kpang bo'ladi. Shunga jiq adam saknaga chiqqanda va anda-manda deydi, oila bek muhim odamlar. Bolaning ismlari-chi aka? Abida. Ya Abida turdi. Mening bolamning ismini qo'yibdi degandim. Qizimning ismi Abida, Adila, Muhammad debchi. Muhammad hozir 9 yosh kirdi. Uni men hozir maktab yaxshi o'qityapman. Bu o'rganmisin deyapman buni-chi. O'rganmisin desakmi, o'zi bu bolalar qiziqadi ekan, qiziqqanda o'zininki qiziqish bo'yicha qo'yib turyapmiz mashqini. Uni qilmasak, Abida qizimmi mang'idi, Abida qizimmi Serkuganda 8 yil Shanxayda. Shanxayda keyin bir maktabda endi Pyongyangni o'rganib qaytib keldi masalaga. Hozir Xinjiangda bir o'makda ishlatdi. O qizimmi ham davozdan mangalaydi, lekin shu hozirgi sakna, seriki, opera deganlarga shuni o'rganib shuning ishini qilyotdi. Endi bir qizim hozir buda yaqinda dashoga imtihon berdi u. Bolalarninkimi nimasiga men yaxshi qarab bo'lmayman-chu. Chunki meningki sirtda bo'lgan vaqtim 1 yilda 9 ay sirtda bo'ldi ekan men o'ylasam. Bolalarga mikromobatni oz berib qoldik ekanmiz, oilamizga mikromobatni oz berib, unda qilsak bo'lmaydi ekan. Ammidim muhim adam natija qozonish uchun uydagi mikromobatni birinchi berish kerak ekan. Biz o jamiyat ishini qilamiz deb qilib bo'lmaydi ekanmiz. Lekin u jamiyat ishnimi shu o'zimizning vaqt kelganda yaxshi qilib olmasak, fursat qo'ldan kelsa, buni yo'qi. Endi men davozni boshqadan men olamdiki, anda-manda jigin olmaydi. Bu davozlik degan xatarlik bo'lgan ekan, nurg'un yerdan taklif qiladi. Men bo'ladi desam, o'g'liga men u ham qo'yib beraman. Men bo'lmaydi desam, uni majburlayolmaydi-da, o bo'la biz endi desaklar. Ayda bo'lgan meniki shogirdlarim shu hozir meni tarbiyalagan shogirdlarim davozlik hozir shu tuzumida mukammal bo'lgan tashkil bo'ldik shu bizningki davozlik. Shunga ma'ni bundan keyin hamda endi xalqimizga ma'naviy uzuq yetkazish uchun endi davomli tirishyapmiz. Ashbaxtlik oilangizga, yangimizga shu program guruhimizdan hammalar hurmatimizni bildiramiz. Salomat bo'ling. Aka, lekin qanday bo'lsa men gaplaringizga besqib qoldim. Endi
to'xtabmi qolsangiz bo'ladi ekan Juma aka. Elim yetarlik bo'pti. Bizmi shu gapni desak bo'ladi ekan. Eng muhimi salomatlik emasmi? Salomat bo'lgan vaqtda nurg'un yana yaxshi ishlarni qilmoqli bo'ldi emasmi? Endi yetarlik bo'pti aka, bizning taklif fikrimiz shu. Lekin men program tugagan ekan. Birinchisini men savolim demay turib javobi chiqib qoldi. Qancha yil to'y qilgan degan. Qancha yil to'y qilgan aka? Shuni deb birman. 94-yil to'y qilgan. Siz o'zingiz necha yosh aka shunda debamsiz? Necha kirdingiz bu yil? Uni deb bersam uqib olasizlar. Men 71-yili 7-yanvar tug'ilgan. 52 ga kirdim. O'shdami? Evet, 48-49da bo'ylabdi-da. Aş yaşını ötküzep oldum. Salomat bo'ling Juma aka, unda o'z texnik ehtiyot qilgan vaqtlar kelibdi. Rahmat aka, unda bo'lsa keyingisi. Siz hozirgi tonilgan serikchi davozlar ichida kimni eng yaxshi ko'rasiz? Tonilgan davozlarning ichida sizlarmi Husaynlar bizniki Ablat Majun deb bir balimiz bor. Bu balamon shu suv usti bag'chisida 38 kun simning ustida turib, dunyo jinsi rekord yaratdi. Bu balamon men bilan bir jot men bilan Saptash biz yan sadiki ömekten tatib bilinmeyip 5 qol o'xshamaydi desek, mesela senja bo'g'izda men menib bo'ldim, mening nomim barun chiqdi. Uning keyindan endi bizning endi yetishayotgan nurg'un davozlarimiz bor. Ablat Majunmi miyada simda menib bo'lmi dunyo jinsi rekord yaratdi. Buningdimi men faxrlanaman. Endi ikkinchisi bizningki Abdusamad deb mening bir akamning o'g'li bor. Davozlik kasbida. Umi to'xtamay yangi rekordlarni yaratyotdi. Yaxshi pishgan bolalar deb men faxrlanaman. Bularmi endi yangi davriga tushayotgan bolalarimiz bizningki davozlik maktabida Abibigul deb bir qizimiz bor. Bu qizningki martni ko'rsanglar simning ustida ko'zini tengib tanshak olmaydi qo'lda. Belini bağlaqlıq emas. Gözünü tengib, simning ustida baletda, putining uchida sakraydi simda, sakrab mangadi. Manda sakrab mangadi. Bu men ko'ptaqa sizlar ko'rib boqmadinglar buni. Mushu hamda nimasi mening faxrlanadigan shogirdlarim. Meni Abdullah deb shogirdim bor. Abdusattar deb Koreyaga chiqqanda xalqarалық simda musobaqada birinchi bo'lgan. Yaqubjon deb shogirdim bor, xalqarалық simda musobaqada birinchi bo'lgan. Bular ashu Koreyalik simda musobaqasida. Ko'zingizni esib turib tanshak olmay mang'alamsiz? Mang'alayman. Sakrabchi balet. Men balet mang'amayman, o'rganmayman. Qizlar mang'asa yaxshiroq bo'ladi. Ashu meniki faxrlanadigan Abdusattar, Yaqubjon, Abiba Abdullah, endikan Avlat Majun, Abdusamad deganlar endi mening faxrlanadigan. Onun keynini bizniki nurg'un o'zi o'rgangan tavoz bolalar bor. Burun tumaris kichsang tumarisni mangadigan, arling deydigan yak basang mangadigan kichik Adiljon deb endi izbosar bolalarimiz desak bo'ldi. Lekin bexatarlikka diqqat qilmasa, bizniki mana Abay dedem Asqar degan bolamiz, Mergul degan qizimiz yaxshi o'rganmaganlikdan bo'lganda o'zini qo'g'dashni o'rgangan. Hozir jamiyat o'rganib olgan davozda o'zini qo'g'dashni bilmaydi. O'zini qo'g'damaylar mendikin mang'alam dedi. Shundalamcha tutanmadı ma şu çıkıda da tutma özüne kötürüp çıkanmaydı. Aşağıda anda boğanlıda ma bu. Davaz terbiye atkan ballarım emmisi bir kolda manda tutup 5 minut 10 minut turdu sınır. Bir kolda lam turalaydı da. Ma kuş bolsa kolda ana. Alıp bir tutup 3 minut mu turuş imkaniyeti olmagan. Şunu çıkıtıp ya da hayatını ağrıldı. Özü yetişip atkan ballarımı menen deydiğen tavsiyerim. Onu silik mangan hesap emez, uzun mangalığa hesap. Ana beqadar mangalığa hesap. Desek var biz qildik. Endi haq chavakcha aslama simda mang desa nimaga berilib ketadi? Ota-onaları men o'zimningki bolasi mas, men qo'rqayman. Men o'zim mangsa men qo'rqmaganman, bolam mangsa men qo'rqayman. Chunki mashina deganda yenilda o'taga adam qo'rqib, nima biz mashina degan ishtiga degan o'xshash nim bo'ldi. Shunga o'zi yetilayotgan bolalarga deydigan tavsiyarim bexatarlikka diqqat qilish kerak. O'zini qo'g'dashni o'rganib bo'lib, jingo'y, muqim bo'ladigan, mukammal bo'lgan o'zini qo'g'dashni o'rganib bo'lib, endikin chiqish kerak. Bu mesela yine okşa hayatın ağrısı ikinci katım kemmeydi bu. Ya bu tümü olmasa yine ikinci katım suvar kıp koyaydı deydiğen. Şuna aç ballar bana deydiğen tavsiyerim şu. Onda olsa keyingisi aka, davazdan asli kelish manbasini bilamsiz? Davazni bilaman, davazdan kelish manbasi bir shaharga egiz qiyo tog'ning ustidan suv keladi bu yerga, suv mana bir shaharni shu suv bilan qamdiladi. Shaharningki suyini eskiler tağның üstüki suyunu kontrol qilib, mayang manasun başqa yerga başlab, bir shahardagi adamni bütün susuz qo'ydi da. Susuz qo'ygan kim o chaqdagi adamda chiqib bu suvni
Eğer için takı çıkışına tez, meniş bulmagan, amal bulmagan, bu şehrin içinde adamlar toxtumay, naita ussuzluktan hayatını arıldı. Andikan bunun içinde şu çağda en çıkamızdaki davazı adayken şu davazımız nemege arkandan nam kalıp mayanda tatıp muş arkanda menip çıkıp ala tuğan urun mayanda mala başkanda menip çıkıp ayanda andiki arkadan nece darvazı çıkıp ayandaki adamlar bilen nam kalıp mayanın suyunu başlayıp andiki bula arkadan adamlarını alın çıkıp eskilerini mağlup kılıp yeni ma şehrin suyunu başlagan. Muşnu ulan andiki şehrinki ussuzluk susuzluğunu muşu davazlar şu çağda kutulurdu. Bununki kelip menbesi mi şu? Bununki lejikaydan burun mandavgan deydi. Davazninki aslında kelip çıkışı muşunda başlandı şu. Nasıl tarihi? Enik. Bunu bir kitaplaşkan anlatım baylığı enik boğan işi muşu hem de davazninki. Muş şehirge su başlap aşağı eskilerini mağlup kılırdı. Bu musu bir şehirdeki adam bu bütün vayron bo'ldi da suv olmasa suv degan dehqonniki jini tursa. Rahmat aka, unda olsa keyingisi shu davaz mengishdan boshqa jihatlarda alayligingiz bormi? Bakjik alayligimmi yo'q. Hammasi alaylikdan tuyuldi ekan menga. Suvni uzalaydi ekanmi, mashinani haydalaydi ekanmi, usulni o'ynayalaydi ekanmi? Usulni yerda yaxshi o'ynamayman, simni ustida yaxshi o'ynayman. Har qanday odam bir ishni yaxshi qila olsa, o'sha alaylik deydi ekan. Shu men davozlikni mening alayligim deb qarayman. Ba'zida men naqshimni aytdi, usulni o'ynaydi, endeken boshqa ishni qila oladi. Men sirkni o'ynay olmayman deb, men doju ekanman deb o'ynab bermadim. U nima desa, mening qiziqadiganligim u. Lekin jixla sizni serik deb bildi ekan aka. Siz amaliyat serik taba emasmi? Yo'q, men davozlik degan bu davlat darajalik g'ayr madaniyat meroslariga kirgizildi 2006-yil. Hazır ben şu devlet gayr medeniyet miraslarınınki 6. avlod olaman. Mening ota buvamdan şu davazlıqdan qilib keldi. Hazır man kelgan chaqda bu gayr medeniyet miraslarga kirgizildi da. Bu bo'lsa bizniki Jo'xa millatning tarixi va ama davazlık sentini hazır hamda devlet xazinasi kirdi deymiz hamda. Devletimi bunu nayt yaxshi ko'ngil bilyapti. Bu argizlik serikning bir turi emas, bu ayrim bir turi hisoblandi degan gap. Shu. Unda olsa ki abayt yakınmış davaz to'g'riliq bek inni holatda angladiq emasmi hikoyalaringizni ham ishlarni. Mush naq maydonda ko'rinmalarmi? Kutgan yeri amaliyotda mush naq maydonda bir sim tortilgan bo'lsak, bir mengib bergan bo'lsa, o bek yaxshi bo'ldi deydigan bir orzu umidlar bor. Lekin mush sim tortish hech qanday bir imkoniyat bo'lmay, 1,5 metrcha bir to'mir tayyorlagan-ku aka. To'mirning ustida mushizlik tomliqda hamda. Ustida mengib shu qanda mangdiganligingizni, qanda tamponlaydiganligingizni bir o'gitib qo'ysangiz bo'ladimi? Men paslida nechasiga o'gitib qo'yay hozirlam. Sizga mo yo'q. Aql aka. Hoş aka mana mushni tayyor qila oldik endi hozir sharoitimizda. Men bir şey yapmagamda. Mangmasangiz aka turiblarmi? Yo'q, men bunday igziyat men o'paqmagan deb qo'rqatdim ha. Jurkam sen kutib turibdi. Bugun bir Guinness rekordini yana bir tayyorlab qo'ydi olim ha. Guinness rekordniki taqdini. Mana bizning loqimiz bor. Ha, obama. Ashlamda kelgan men bu. Unda men bir nop qo'yam. Görüşürüz aka. Ha, o'tmasdik. Bu mengishning qoidasi mana. Menda asal tanshak bo'lsa, manda manga tushunami? Tanshak bo'lsa manda mangamiz mana. Qo'lni cho'qib ichish kerak. Qo'lni ichish kerak. Oqiq mangandimi? Mush nimani yaxshi ichish kerak mana. Voy. Nima oyiqsa teniqaqken taxam. Öte kiyip gelsen bu tüke bunun kapıda şimdi mangan çağdamış da tege tüz ötekmemizde rizenge teğinmaydı bu. Bu qarmaq qaldı ki bek addi iştek lan. Hem de sizge ügütüme hazır. Şunda yaxşı bulmuşsa. Ma paşnısı olsa yaxşı mangın olmaydı ekan. Siz mi chiqib baqing? Siz o'rtaga meniki degizga. O'rdim ketaman aka. Siz meniki degizga. Sen yaxşı mangın ekansan amma. Mana yaxshi ya. Mana va
Bu da çoxum yaxşıkarlıq qılıyapız. Ma'qul. Bunu yaxşıda tatib mishada. Abay men deganda qanda mağız yaxşı mağıdı, qanda mağız təslimatlık ba. Asıl miş yadımçılıq ikiz qılıplam ügütümüz. Ma'nında çüküt qasımı işte olmaydı hazır. Çüp gəlsə heç olmaydı. Lekin mağmaq pek təski. İgizrek te. Ama pakağı çıxıb baxmağan ki mağayla gəncörüm kəmə. Rahmet aka, rahmet. Rahmet sizə badakanlar. Çolpan geldi. Rahmet adlı gacıma. Japadı koyduk mu bugün aka? Yo'q, shunda ko'ngillik bo'ldi kim ya. Bu da ras yaxshi tayyorlik qildi aka. Bo'ldi. Ash egizrak bir maydon bo'lamdi, bir suratga Ashunda qildi. Ashda bir qilaylik aka. Ma kichkiga kirmama cho'ng yerda toza. Ko'rmalar naq maydon kelsin. Ashunda qildi. Buni qilib, shundami aka? Unda bo'lsa eng oxirgisi aka, hayotingizda eng o'kindigan ishingiz qaysi dedi? Uni deb bersam bo'lmaydi. Deysizda aka, Uguni valislar uni deb. Voy. Oşta olaydımı? Ükundigan işlegen hem de nima desa, adamning iliqi esidan chiqmaydigan ish o'zi bo'ladi da. Masalan, men egiz 21 metrdan tushib ketdim. Tushib ketib, yana ikkinchi qatim chiqish uchun ükunmagan adam bo'lsa, chiqa oladi. Men shu chaqda chiqmasam bo'lapti-ku buningga, qilmasam bo'lapti-ku deb ko'nglimda shuna ükungandim. Nima ish qilib ükunib qolgandimmi? O yetim sonda o'rnimdan turolmasam, mening butun hayotim tugdi degan gapda, u chaqda men to'ymi qilmagan taxi. Mushu hamda odamningki har qanday bir maydonga tushgan chaqda bunda ishqa har qanday odam duch keladi. Mushuni yengiy olsak, biz cho'qim bir yaramliq, xalqimizga uzgulaydigan, o'zimiz uzgulaydigan, kasbimizga uzgulaydigan bo'lib chiqamiz. Ba'zi turib dadam bo'lgan bo'lsa qanday xo'sh bo'ladi, opam bo'lgan bo'lsa qanday xo'sh bo'ladi deyman. Shundan o'kin men nimishqa ashla bo'lgan bo'lsa, nimishqa hozir yo'q debchu. Lekin yana turib xalqlarimizni ko'rib, hamma xalq mening otamdek, mening opamdek ko'rinib, meni menga bir issiqlik, iliqlikni berdi. Shunga men demayman degan yerim shu. Rahmat aka. Ta'sir qilgan nuqtalar bek jiq bo'ldi ya. Sizden iradanız bulup ben küçük ya, hem de aşı cihetten bana şahsen tesir qilgan taraf şu aka. Ben sizden ordanızda bo'lgan bo'lsam şu yıkılıp ketken vaqt mümkün emas. O salametki ming yaxshi bo'lib bunda bo'lib kes mümkün emas qopmayman şu. Lekin ma iradanız ras ta'sirlandirdi, o'g'inish tegishga. O'shtaq iliqqa yoshlarni yetaklaydigan, yaxshi tarafga yetaklaydigan bir qo'zg'atqich kuch bo'la oladigan mushta bir hikoyalaringiz bo'lsa, davomli deb bersangiz mayli aka bo'lmasa. Bugun men faqat zerikishga his qilmadim. Hikoyalaringizni anglab shunday qilib bir xil azada kayfiyatda. Gap bakchiq. Yoshlar deydiganim tirish kerak. Tirishdan boshqa hech qanday narsa uningga az qatmaydi. Shu tirishqanda ota-onasini xotirjam qila oladi, o'zini xotirjam qila oladi, jamiyatga yaramli odam bo'lib chiqa oladi. Shunga bizning yoshlarimiz mayli kechasi bo'lsin, mayli kunduzi bo'lsin, o'zininki vaqtni cho'qim belgilash kerak. Hozirgi yoshlarimiz o'zimizningki doirasidan sirt boshqa ishlarga bakara ko'ngil bildigan ishlar chiqib ketib bordi. Bu bo'lmaydi, bu bizga hamda ular biz to'simizmi deb to'sab qolmaymiz. Masalan, o davoz bo'lib qolgan bo'lsa, boshqa yerga sirtqa chiqib ketdi desak, shu dadan tushib ketdi deganga o'xshash. Hozir bizning bolalarimizmi ota-Allah shunday yaxshi ta'lim tarbiyani berdi, maktablarda yaxshi ta'lim tarbiyani berdi. Uningdan boshqa sirt chog'da ba'zi o'zininki yaxshi ko'rgan arzu armonlarga minib qoladi. Uninki nurg'unlar to'g'ri bo'lishi mumkin, nurg'unlar to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Men abay degandek o'zimizni cho'qim yaramli odam qilish uchun yaxshi tirishmasak, hammasi baka. Bana tapgan odam mag'lub bo'ladi. Amal tapgan odam g'alaba qilg'ichi deymiz. Shunga men simda mangan chaqda simbek tavrab ketdi. Voy simmadirab ketib bordi, taynib ketib bordi desam bo'lmaydi. Shuningga cho'qim taqobil qilish, shuningga amal qilib menishimiz kerak. Ma'noda endi xalqimizning bizdan kutgan arzu-armonlarini xalqimizga yetkaza olamiz. Siz şu tor dünyası qanday qaraysiz? Vanxonlar qanday qaraysiz?
Ben ancha jiq chiqmayman o'zimni to'rg'ichu. Sizdan to'yin xabaringiz bormi aka? Resmi chiqmadim. Buni chiqqandan keyin buni to'xtatmaslik kerak. O'sha hozir jamiyatda nihoyat qiziq nuqta bo'ladi-da. Xalqimiz faxrlanib, mushu bizniki faxrimiz, bizning xalqimizningki bizga bo'lgan bahsni biz o'zimiz bilib turib, yana o'zimiz biz ba'zi vanxun deb ba'zi bolalar buzutib qolganlar bor, bak ko'p. Men o'zim ashundan bak o'kinim manda ko'rib, bir xil biyaramchilik borda, nima ishim chiqqan bo'g'ati chiqmasa bo'lardi ekan deb. Buningda ya cheklama ağrımaydı ekan, hammadan ko'radiganki bu yaxshi ishnimi, azkishni. Asli bu degan yaxshi ishni o'rgan so'ng xalq tashviqot qilinglar desa, buningda hozir yomon ishni tashviq qildigan, bizniki o'smirlarimizga foydasiz, kichik bolalarimizga foydasiz. Bizniki ota-onalar ba'zi zerkmanda ko'rib qolsa bo'lmaydigan masala chiqadi ekanda. Buningga qarta men shu hozir nurg'un vanxunlar bor. Ba'zi o'zini sarang qilib olgan, ba'zilari o'zini bir o'xshamagan narsani kiyib olgan. U nima desa xalqni qiziqtiramiz deb yaxshi narsa chiqsa buni ko'radigan odam ozkin, eski narsa chiqsa buni qiziqadigan odam chiqqan. Bu bizdagi sapoyimiz shu yerda. Sapa yuqori odam bo'lsa, unda axlat narsa hammasini o'tkazib o'tdimizda. Yaxshi narsa olsa biz ko'ramiz. Balalarning hozir vanxun deydi. Qanday odam vanxunga men uqmayman. Ota-onalarimizga buniki jamiyatda bo'ladigan yaxshilarga yaraylik bo'lib ashlarni o'ziningki kamchil qolgan yerlarni ali yetkazib bo'ladi. Uningda hozir sarangda quslo'nsimi, hozir vanxun, notiq tushmay naqsh o'qisimi vanxun. Bunun hammasi hozir jamiyatda bizningki naytda qiziq nuqta bo'lib ketdi. Shunga meniki o'zimning yurak so'zi bor. Ashlar o'zini o'zi bilib olsa ekan deyman. Bu bizga berayotgan siyosat shunday yaxshi. Jamiyatimiz shunday chiroyli, hammalar onaning darsida gulni bilmayotgan xalqimiz urushib ketgan, buningda tilishib ketgan, taqaydigan virus avo. Bu virusni unda jiq taqib qanday qildi? Ashlarning ota-onasi bor, singillari bor, akalari bor. Qanday qaraydi ashlarga? Onu ya ko'zini jumbag'in olmaydi. Bundan keyingi jamiyatimiz bo'lsa vanxun bolalar, adab, axloqliq, ota-onlarni hurmatlaydigan, menda yaxshi temilarini chiqarsa, vanxun deb endekin biz qo'l qo'ysak bo'ldi. Bo'lmasa, hammasi axlatdimi axlat bo'lib ketdi. Bu faqat yaxshi emasmi bu? Partiya xalq hukumatining kim kutadigan xalqqa yaxshi energiya taqsin deb qilib bergan bu cho'ng bir sakna. Kaz-kamas narsani chiqarib bolalarimizni yama yo'lga mangadigan, bolalarimizni yaxshi o'rganishdan kechiktirib o'tadigan hozir. Kichik bolalarimiz qanday ekan desa, maktabdan kelganda bizlarga kichik vaqtimizda undan narsa maktabdan chiqsak, ishtik bir onamni ko'rsam, dadamni ko'rsam, bir quchoqlab olsam deb mendaq orzu qilardik. Hozir kichik bola maktabdan chiqsa, uyg'ur tilp o'ynab olsam, u onasi, dadasi yo'q, mikromohabbat degan narsani qo'ymaydi. Bunu mədəsə torninki bulat qaşlarda bunu da məşə vanxunlumu kiçik balanın qızıqlığı ağlı aşınğı kirkitib işdə ügünüş kəndə çəkinib getdi. Atalıq bolğan mikromohabbat azlab getdi. Cəmiyyətni düşünüş təqbək azlab getdi. O cəmiyyətin bulatıdı, təkdi buladı da. Bu təkdini çoxum həmmə ilə birlikdə atalardan tatib vanxunla bolsa, yaxşı bilan qılsa, həmmədən qollaydı. Əski bilan bolsa, otlaydı. Men tonlab aldım emas. Bir kun ichida hech nima emas qilayotgan oladi. Yaxshi bo'lsa bir kun ichida yaqinda bir nimani ko'rdik ma bu futbol musobaqasida Beijingda. Bir bola Xanzu bolaylik yerdan sakrab tushib bilan berib mashina quchoqlab nim qilib oldi. Bir kundan vanxun bo'la ketdi-da bola. Chunki nima desa bu bir nima mastanlikda bu to'pilgan o bola. Ashad yugurib yurib ashni qildi. Mavi əmdəyəlik yaxşı tərəfdən məndə mal qızğınlıq baxın. Bəzilə hazır uyulmağa nəslini qılıb, bəlkə müşədə oltağalınıqı, əmmisiniqi konulda samba, nim bulatıdı, vanxunlu qanda olatıdı manıda. Əmdəyəlik yaxşı vanxunlarımız var, yaxşı vanxunlarınki işlərinin yaxşı buluşunu ümid qılımə, aşlağımı, bundakinki cəmiyyətə boğan özününki obrazını yaxşı tiklash uchun aynimi yaxshi boshqurishni ama do'yong supsini yaxshi boshqurganda biz millat ko'zgulaymiz, xalqimiz ko'zgulaymiz, davlat ko'zgulaymiz. Rahmat. Rahmat aka. Degan feyz gaplar aka, mush gaplaringizmi? Mendek tanqirdoshlarga cho'qim bek ta'sir qildi deb o'ylayman. Ekranda nurg'un mancha million xalqimiz ko'rdi emasmi bu programmani ko'rib, ashlarning orasida biror mingga, hechimiz biror yuz odamga ta'sir qilsa-mu, mush bizning muvaffaqiyatimiz hisoblanadi aka. Bugun ish qilib siz to'g'riliq shundaq ochiq oshkora holatda, inchik holatda hamma hikoyalaringizni, o'tmishingizni bek bilib oldik aka. Masalan, bundan burun vaqtlarda adil ushur deydi.
Endi biz yüzeki tushundik shu davozmaqdigan arkadaşlar bilimizde. Siz to'g'riliq ba'zan açtıq bir pishni eg'va bir gaplarni anglagan hamda hatto. O adluşur andayken mandayken yakomisi mijazi qo'palkan, mijazi ochiq yomonkan. O bu deganda gaplar ana degan adluşurning bir so'z chukdi qopdi. Davoz menga tutab boshqa bir gaplarni anglagan. Shundaq o'ylab qolganlarga nisbatan mush bugungi pisan programmani ko'rsam, menchi bu vaqtda vamma holatda, to'liq holatda bir tushunchaga ega bo'ladigan yaxshi bo'pti, ahamiyatli bir san bo'ldi deb o'zimning ko'nglimda shunda bir xo'shallik his tuyg'ularim bor. Sizga bir qatim ko'riman nomidan, o'zim nomimdan bir chin yurakdan yana bir qatim tashakkurimni beraman. Rahmat aka. Endi mush naq maydon qadamdashirgan tomoshabinlarimiz siz uchun kelgan tomoshabinlar hisoblanadi aka. Endi bu tomoshabinlar shu nurg'unlagan ko'rinmalarning ichidagi az bir qismidagi bir ko'rinmalarda naq maydonga yetib keldi. Sizdan balkim so'raydigan savollar bo'lishi mumkin. Abaytiq so'ralmay qolgan savollar, unutilib qolgan ba'zi bir masalalar bo'lishi mumkin. Hozir tövəndikidəki bir fürsət versək, so'raydigan savollaringlar bu qaz so'rasanglar bo'ladi. Oxirgi fursat sizlar uchun. Marhamat. Adıluşur aka, sizni bu Çolpan keldi programmasi orqali yuz ko'rishganimda bek xo'shalman. Urumchida yashayotganlarga nisbatan hamda Urumchidami o'rganishni prosta bo'lamdi bu davozlikni. Men taqa Urumchida resmi ashunda bir tarbiyalanadigan kursni taqa ochmadim. Maslaga men abay dedim, cho'nglarni ko'zda tutib hammalarninki cho'nglar bo'ladi. Chunki men ota-onamdan kichik ayrılganligim uchun hozir cho'nglarni ko'rsam bek o'zimning ota-onasiga ko'rib hurmatlayman. Uning qashiq bo'lgandan keyin har jihatdan o'xshamagan kichik kasallar bo'lib chiqadi ekanda. Cho'nglarda nima desa bo'lib biri doktorxonaga borib doktorxonaning durisini davomli qilib turdi ekan. Ikkinchidan bu dura odam saqaytmaydi. Bu faqat kasalni tizginlab tura oladigan narsa. Mening hozir davatgan shu davozlik kasbda sog'lomlikni elib chiqsak 3 oyda 60 yoshlik odamni men tamponlikni asliga keltirman. 3 oydan keyin bu odamninki o'zligining birinchidan uyqu jihatdan yaxshi bo'ladi. Ikkinchidan tutilish qobiliyati oldiga mangadi. Mush ikkisi yaxshi bo'lgan keyin bu odam o'zi yaxshilashmag'di-da, yaxshilashmagan keyin 6 oydan keyin bu odamninki doktorga olib tekshirsak, hamma kasalning nimasi ozlab mangadi. 1 yil chidab qilib qo'ygandan keyin bo'ldi u odamdan doktorxonaga appasanım bo'ldi, appamsanım bo'ldi. Bir ya ağrıydigan, zukamdaydigan, bir yeri bek ağrıp ketadigan, qon bismi o'rlab ketadigan ishtimmi yaxshi bo'lib ketadi. Mushu o'smirlarga foydasi bor aslida. Kichik o'smirlarni mush tamponlikni o'gitib pastda nim qilib bersak, ularning zihnisi oldiga qarab mangdi-da. Shuningdek mayli maktabda o'qish bo'lsin, bu bolalarningki tutilish qobiliyati bo'lsin, buning bek foydasi bor. Shu kichik bolalarga mushni tamponlikni qilib bersak, bolalardagi ba'zi ojizlik bolalar bor. Ojizlik bolalarmi aslida yaxshi u bolaning tamponlik butun buzilgandan keyin normal so'lab qoladi. Mushu bolalarga buningki bek foydasi bor. Biz Yaponiyaga chiqib uyan qo'ygan chaqda ashunda meyib bolalarni kelib uyan ko'rsatdi-da. Ash meyib bolalar uyan ko'rsatib saqib qolganlar bor ashada. U bolalar siz yiqildigan gap azm qilib saqib qolganlar bor. Şunu mushu Urumchidagi o'smir yosh bolalarimizga hozirlagandan keyin bolalar kelib mashq qilib uni men demayman. Mesela 60 yoshlik hadlarimiz bo'lsin, atlarimiz bo'lsin, ashtaga kelib o'zi mangandagi men gap qilmasam 60 yoshlik odam o'zi deb turdi. Bu to'xtaya mening mandaqkim foydasi, mening mandaqkim deb. Uni mening so'zlash hojatim yo'q. Ashu atimiz, ashu hadlarimiz so'zlab bergandan keyin yoshlar tiqibaksizlar, uning qiziqsizlar. Azab biz cho'nglar mandaq qilyapmiz, biz qilmaydi ekanmiz deb. Bundan keyingi bizningki hamda tansamatlikningki birdan bir yaxshi bo'lishi özümüz tenərkat orqali özümüzni asrab, özümüzning tamponluqni o'zimiz saqlab, kichik bolalar yangi tug'ilganda mang'anmaydi, ma'lumqislar. Tamponluq kelganda mang'alaydi. Qaridamning tamponluq chiqqan chaqda mang'anmay daldanshib, boshqa yotgan, bir yer qo'panmayotgan mushu tamponluq buzilganda bo'ladigan narsa. Buni ilmiy asos desak, odamda bir tuzlik bo'ladi-da. Bu tuzlik kun asti maymoq bo'lgan sari adam bütün organizm o'zgarib ketib, besib yetib qoladigan 60-70 yoshga borgan chaqdalam uydagi bolalarımızga eg'irligimizni salimiz berib, bolasi boqmish bo'lmagan, ashlar o'zining o'tisidan chiqa olgan bo'lsa, biz unda qilmaymiz. Shunga 60 yoshlik, 70 yoshlik adlarimiz, buvaylarimizga mushni tavsiya qilgach, men hozirgi degandek o'smirlarimizga mushni qilaman. Mayli o'smirlar bo'lsin, mayli cho'nglar bo'lsin, buning foydasi bek ko'p. Ilqaz etmişsiz. Muşundaq yaxşı
Sorun hazırlap bergen Nurali sizga ko'p rahmat. Müştaq sorunda siz bilan növlətimizdən cümlədən bütün dünya tanıyan müştaq bir çolpaqımız bilan görüşkənimizə pek xoş buldum. Hayacanlanıp ketdim. Rahmat. Sizə sormoqchi bo'lgan savolim aka. Birinchi qitim zaxminlab, qopib, ikkinchi qitim ikki cho'qning o'tirisida o'tayotgan vaqtingizda shu vaqt men bir jibo ko'rgan. Hozir bizning yaxshi jibolar yo'q. Lekin Markaziy televiziya stansiyasidagi bevas taqtishi. Televiziya stansiyaning nopozliq o'rinlarini taqtishi bor. Shu vaqt men xil kichik vaqtlarim hamda olgan vaqtimiz shu vaqtda qo'l qo'ngizda shu bir tuyjanchining arzisi navishlik bor. Faqat ko'remgan vaqtingizda esimda qolibdi ekan meni. Oldi kenimni ko'ramadim. O'zingiz bayramda bitib ketdingiz, yomg'ir yog'yotdi, tumanliq. U yerda siz har vaqt tenilib ketishingiz mumkin, yiqilib ketishingiz mumkin. Mening buni demoqchi bo'lgan asosiy sababim bundaqchi. Siz shu vaqtda hamda duch kelgan shu vaqtdagi besim, ro'y besim, ümidsizlik, amalsizlik, qanday qilishingizni bilmaslik qatorliq narsalar sizni birlam kelgan. O'zingiz deb o'tgandek vaqtdagi apparatlarni siz topamabdi. Shuni tadbiqlab bizning hozirgi turmushimizda hamda mayli bolalarimizda, o'tirishliklar mayli cho'ng yoshliklar bo'lsin, ro'y besim ig'irroqchi hamda. Sizda hamda mushu besimlar sizni kuchli qilib etibdi. Siz qanday qilib hamda mushta kuchli holat keladingiz psixik jihatdan. Hozirgi turmushimizni tadbiqlab bir so'zlab bergan bo'lsangiz rahmat. Besim qanday bo'ladi desa, besimni bizga bir kim akab bermaydi, o'zimiz topa olamiz besimni-chu. Masalan, men sizimda mangan chaqda shu siz dedingiz Jurun choqsunan Furun choqsuga mangan chaqda birinchi besimni kim keladi? Meningki qizim akab 2000-yillar qizim akeldi-da, meni yomg'ir yog'di. Shu yerga bu yomg'ir yoqqanda sim baktaynga qulab ketadi. Shunda chaq biz mangsak qo'limizdagi bu tanshakmi su simmi su bu tasabbi ishlab qolsa tutib olish ekinimimiz bu nayta oz baktaynga qulab ketadi-da. Men shu minvatqa vaqtimni o'ylasam, hozir qanday ro'y besim keldi desam, men u mangmidim, mangsam bo'ladi deb to'xtamay telefon kelyotdi. Butun mamlakat bo'yicha 700 million odam ko'rayotgan gapda buni. Uyan qo'yash uchun biz u yerga bordik, o'zim e'lon qildim, men cho'qim o'tab ketishim kerak bu yerdan. U yerda yomg'ir yog'di. Voy men mo'ngamayman, havo bulut qo'lab ketdi desak, ha qismi gap qilgan odam bor. Tutun ochig'ini mo'ri o'zi biladi deganga o'xshash. Mangay dedim, ansirayman. Mangmay desam, besimchi o'ltirma. Uni ashning ustiga qanday qilaman deb o'ltarsam, bir vaqt telefon kelib, qizimdan telefon keladi-da. Dada, kichik yomg'ir yog'yotdi, mangmang. Siz tushib ketsangiz, bizni kim boqadi degankin yurkam shunda bir bo'lib ketdi. Men bir yetimchilik cho'ng bo'lgan. Bolalarimni ashunda bo'lib qilamiz deb mendikelik bir besim, ikki besim bo'lib ketdi u yerda. Cho'qim mengishim kerak. Mangandimi cho'qim bexatar mengishim kerak. Bexatar mengib meni bolalarimni beqish kerak, bolalarimni quchoqlash kerak, ayolimni quchoqlash kerak. Men bo'lgan bu besim. Jiqidan bu bizdaylik ko'ngilsizlik ishtirgaylik besim degan, uni men besim demayman. Adam degan mavi degan siz dirasmi? Ayon qarsangiz, oqingizmi yolg'on olmaydi, oldingiz mangmisangiz? Hayot mamot. Birlam yo'l. Jining chungung buning shubay degan uchun cho'qim g'alaba qilish kerak, mag'lub bo'lish bo'lmaydi degan. Bu mendagi o'chog'dagi besim. Tanshakni elib mangdim. Mengavatdim, men mangdim. Azroq mangandan keyin tumanlik keladi. Men o'zim mayliqi men qanday bir yerlikimni o'zim uqmayman. Bu ya yer sharmi yanda oppoq bulutningdan ishchi. Hech nimani ko'rgin olmaydi. Sim tavriyatida o'ttirayliq tuman bilan o'tmanda tatigan simni tatamab ekanmiz. Muyda qilib ketib bardi sim. O'mning mudirsi men muyda qilib ketib barman. Putumning taynig'ini yomg'ir yig'ib. Qillamda ashi bor. Men cho'qim o'tab bolamni nima o'zim boqaman. Ashi degan bu menda bo'layotgan o'chog'dagi qarang. Hech kim yordam qilolmaydi o'chog'da. Bizda hozir yoshlarda o'zinglik shu ko'ngilni o'ziniki nimasini besimni tugishlab birlamdim bor. Ko'nglimizda titik tutib, ochiq tutib, tanishib, hozirgi bu vaziyatning shunday yaxshi vaqti, shunday yaxshi bo'lib ketib bordi. Biz yana yaxshiroq bundan yaxshi kunlarni ko'rish uchun cho'qim tanzlatimiz yaxshi tursa, endi bo'ladi. Besimda edamlik ro'yi kayfiyatimizni yaxshi qilmasak, o'zimizdan o'zimiz ayrilib qolamiz, jamiyatdan ayrilib qolamiz.
mengayotgan yo'limizda ayrilib qolamiz. Keslingni yo'q deb kalangni uqsangni yo'q o kesel. Sizlar badi varsangni babulaverdi shu. Meni qazim badi bir qanday to'layman bu qazni devarsangni. Qazingni yo'q sizlarning hech kimning qazi yo'q. O qaz to'lindi. Bir yerdan keladi o pul. Shungacha o'zing tirish kerak. Besim qilib olmay, cho'qim men shu sog'lom turmay deydi ekansizlar. Abay men degandek cho'qim tirishinglar. Eng muhimi sizlarning umringiz uzun bo'lsin. Salam barlıq muşu Çolpan Keldi programmasını ulaştıran ustazlar dostlar. Salam adlı şur ustazımız hoş geldiniz kademleriniz merhaba. Mevza mahsulun ismim Dilber Kız. Muşu egilik tikleş üçün texim bilimeli üçün ürümçide bir şey tirşatqa yaşlanan birisi. Bugün mening en ma'ni kunimdeki birden bir ma'ni kişi nima deganda mush programı qatnaşqını ve sizle görüşkünüm. Nima deganda ben müşahid xizmat qilmanda bozor ichish mas'ulman sirtda turib sizningki mushu ota-onam kichik tugab ketgan degan gapni olib men chuqur mashak kirsam bo'ladi deb hozir jugrab mashak xizmatdan tushmayli mashak kirib oldim. Ham chunki nima qilgan meni ota-onam kichik ajrashib ketgan 20 yosh vaqtimda. Keyin erishkaylan to'y qildi. Men mush 9 yoshdan boshlab rasmiy o'zim yashab ota-onam bir uyda bo'lmagan keyin o'zimga tayinib keldim. Men ham sizga o'xshash nurg'un chaqda ota-onam bo'lgan bo'lsa, dadam 17 yosh tugab ketdi, onam bultu ben 30 yaş kirgen tüyep getemdi. Benim şuna bir esretim var, müşküllenecek ata-anam köstemdim degan. Hem de muş cemiyetin özde yana ata-anamның pulu olgan bolsa men akışlarını kılattım. Ata-anam bolsa men kılattım deyilik kaldı bezlekin. Şundaq bir ata-anasından ağrındıgan yaşlarımızga qanday yürek sözünüz var degan bir şey anlasam. Təlim tərbiyeniz var anlasam. Rahmet. Bak yaxşı soru oldu mani. Çünkü bizdeki azı yaşlar cemiyetkimiz yük ailemizge yük bolup aldığa işler bek eğir. Balımız tuğuladı, Allah etip bakıdı, yemegenini keydurdu, mektapta okuttumuz, daha şöyle vakit okutup, daha şöyle ütep oldu, keldi lan bu bala, oğal bolsa toy kılımız, kız bolsa onu yatlık kılımız. Onun kendinden bulup bizge de hizmet kılmazda, endiken bulanın toyunu pul çıkarıp kıpırımızda, biz atanı boğallık üçün. Onun kendinde siz o toyunu kıp koysunuz meyli. Oğal olsa bunu üyepirsiz. Üyeppersiniz, onun kendinden o toyununki aldı kendi boğayışından hemmini sizge tağcıklaydı bu bala. Özü pul tapmay durup, aslında 18 yaş çıkan bala, erkek degen oğal bala, atalarga hakanç pulu olsun mu, nemi sanmay, eğirliqini sanmay, özü pul tapalığı dek, 28 yaş çiremdi o, 25 yaş çiremdi o, yeşi ötep ketmeydi o oğalanınki. Pulunu tepip atalarını razı kılıp etip bulap, endikin hemen toy kılma. Ben özümdeki tapkını ata beni bekip muş yaş ketipler kata ketipler ben 18 yaşta ötkenden yakın bir erkin oğal olup emdi ben benim kılıdığan işim manda-mandayken ata-ana dep ata-anasının razılıkını elbetip endikeşken az unda kılıdığan balla bek az. Çünkü menmençilik çıkılap gitti bizde. Benim pulum var dep birisini manda kılım, benim pulum var dep birisini manda anladı ben kalamı. Bulatkan ısrapçılıktan taatip bizninki hazır hemmisi cevabı var hemmisininki. Çünkü azık bizden yaşlarımız mektepte yaxşı okusun, yaxşı kelsin, ata-anasını xap qılmasın, keldi. Kendiki boptu bunun toyunu qıp koyayla, boptu toyunu qılla. Bizninki zemimizde bağ işkenler qıp koyduk toyunu. Toyunu qıp bulapmaydı, qutlanmaydı ata-Allah. Toyunu qıp bulapmaydı, baladan bir şey toğup bizge taşlap berdi onu. Özünün bazı özü baksı olmamdı o. Özü bakmay, ben anı qısanmaydı, bakamaydı iken endiken menin nevrem dep Bişarı anıla atıla capatadı. Aşıla balına bakıldı, konu hoş oldu. Bekip durdu, amal yok. Aşılını biz kışınamay, alını biz berip, apa dada dep, özümüzden örümtüne kılıp etip, balına bakın samay, bek balı bakın balı bakışından bizim teklif kılıp, ama siz karab bırakın. Manda kızsa, endiken bol. Bizim kazık yaşlarımızda o yok. Pulunu tapımız, tapkan bile ata-anığı beğenmeyi, endiken kalayım kaçlığı işiltip etip, Heyni pul kalmagan endiken ata-anasını yığlap, ata-anasını qazap bere, uyunu setip etip, maşinası olsa maşinanı bana bere. Özü asılmamda maşinini yaşla, özü eliş gerek, uyunu özü eliş gerek, toyunu özü kılış gerek. Bana bir Xanzu ağidemden balası bek tesir kıldı. Tesir kılıp o balı bilen biz bir yere dukan geçirdik. Çeteye çıkan dukanı bile kirsek, 20 koyluk maykeni aldı da, aptı ben mayada sel yaxşı iken, mani asılmamda dep. Bir 20 koyluqni ko'rsatdim majigimga desam, men taqa o'qish tursam, men keyin o'zim pul topganda nim qilaman dedi. Deganda, az mening pulim mushu 20 koyluq maykaga yetadi dedi.
Degende onunki atasınınki 200 milyon dollarga yetadigan kuchi va ashunda bay. Aninki balisi anda datudu. Endiki onun 3 balisi chet elda ekan. Chet elda ayda 300 dollar mı 400 dollar dadısıqı vəd etken. Mən endiki onunla paranışıb qaldım ve bu seninki muyunda bu çoğ zavutların tutsa, sen ballarını ekez, yapsan mı yardımcı qılsa adil deydi o. Mən bu zavut ne? Aş ballarımdan ki mən eketmeyəm, şey yəki jüdüb eketken olmaydı o. Muş ballarımqa hazır ma batı da bəsəm, a ballarını manda terbiyelemek kelle balları hemmesi divanı olap çıkıdı onunki. Meni ata-ana mıyda terbiyelege. Ağlaman 300 koyunda pulunu kanda tepsini ügensin de ballarımla çetelde okutudu. Bir pun okuş pulun vermeydikken. Yine işlep özden aşağıda. Kar yokken jığlısı mı? Yine ata-anasına pulu vertközüp dadısı özüge 300 koy mu 400 dolar vertközdikken. Aşını kılıp keyin pulunun nemelikini bilgenden yakın ma eğitimini tutkatsam balamga endiki manın kadar kıymeti olurdu. Azıcık bizden balada pulunun kadar kıymeti yok. Bulap mazır ma ünlüdarda xajaydigan bo'lgankin pulni qanday qaytgan qilmaymiz. Men kichik vaqtimda bizga 1 mo'cha 2 mo'cha yetlik versa xo'shulab 5 pun enda yetlikni berdi. Voy bu minda sanab minda qildik. Hozirgi balalarimizga vizkoy bersak o'ranmishma. Kichik balalardan deydigan gap yo'q. Kichik balalarimiz tug'ilib boqsam ola bolam pul yo'qmi deb qolmasin deb tilpinning ang no'sini yapırmiz. Chetellikka qaranglar, chetellikning qo'lida no'sh tilfi yo'q. Sir tushib ketgan. Deydi bu men uchun bir xizmat deb qilib bo'ldi, tilpi usan bo'ldi. Biz hozir uya o'ynash oldik. Endikin bütün yoshlarimiz qanday bo'ldi? Ota-onaga bo'lgan mehr-muhabbat ozlab ketgan. Endikin o'zimizning ko'zimizni vayron qilgan. Uning keyindan balamiz yana o'ta bala bilan paranglashmay, o'zimiz kichik balalarimiz bo'lsa, tilpi o'ynab o'tiramiz. Endikin balis qanday bo'ldi? U mendiki tilpi yapirib, unda tilpi o'ynag'ini qildi. Abay dedim men. Maktabdan kelib biz anamızını körüp alsak, dadımızını körüp alsak deb jügrep keldik. Hazırki balla tilfinni keriplam anası ayada otadı. Kar yok bir tilfinni kela deb aymayda qiladi. Rasmi yalğanmı şu bulatqa afaldı mı şu emmelendi bak. Muşniki hazır sizne degen şu yaşlar bulapma özü atalarını. Meyli atanız abay sizimden sizin kimi atanız tügep ketipti. Meni kichik tügep ketken. Kichik vaqtim namral çoğ bolgan. Bir velosiped minib mangsa, velosipedin içine elib alsam deydim. O velosipedimi aldım, elip keçi hiç uxlamay qayıqbas velosipedimden buldum. Kendi moto minsa, qaqni motoda çıqsam kaçtım birini qo'ygandi. Ko'zimda o chiqib qulqam 3 kun anglamagan. Qaqni nimasi tutqanligimdan meni uribdi. Men qachonlik alaman ashunda motoni dedim. Kendi motom. Moto alsam qaq mashina olib mangdigan bo'ldi. Opla, bu mashinani qachon olaman? Hozir mana mashina hammasi bo'ldi. U bizga namkan. En mühimi ata-anamız yok oldu. Çünkü ata-anın hizmetini yaxşı qilib, ata-anı hürmetleydiğen balı bulmasa yaşla öz məğlub buludu aş balla. Onun ki ballarım ayında qılıb, onun balları ayında qılıb biz cemiyetinin nergi varmız. Balı çoğu bolğanken özünün ödüsü öz çıkış gerek. Özünü biz 18'i kırgızıp koyduk. Davazlık mı qilitdim kichik vaqtimda. Yine pul tapımı deb zembilde nima ko'tardim, lay to'shitdim degan. Manda bir tal yog'ochni qo'yib bersa, endi bir sherkim bat ishkaydan bir gün kaç kişinin qilsak bir koy 8 mo'cham berdi. Et degandan kaç kişi zambildan qildim. Men hozir bu yerda o'tirib va go'g'umanzni deb qo'ygan bilan mening tatqanda. Men ayliqqa tavuzning urug'ini yig'ib, kichik vaqtimizda xalq tavuzni tukurida urug'ini paskab berib manda nima elib, manda javrayib berib, ash tavuzning urug'ini yig'ib, xalqlar yasib, menda ish turib xalqning arliqlaridan ekinib, bir o'yga apirib, uni yuvib, attab qisib, qurtib Kursak onu kilos manç pulda aladı da. Anda setip ayında pul taptı. Nime dese bir yer oturup ağzı çok üzüyor anda ulap kalmadı. Emez. Men aşında Japan tapkaç hazır yeterlik mevlakını berdi. Men bu ballarımga talep eğer ballarımga balam pulum ba man qila devemeyme. Hemisinden cevap ba balam maniki. Uqtunuz mu hem de çoğun. Kız boğankin kızçe qaraymiz. Uğal bolsa uğal. Bulap mı uğalla hem de aldın qatarda turgan boğankin öz tirse mel berip bir yat işlese tapalaydı 3 min koy ayında işlep durup ata-anasıga azroq pulni ekirib ata-ana meni tapqanim ki meniki manda arzuim bat mani qilsam desa bo'ladi. Hammeydan hozir voy balam deymiz. Balimiz deplam, keyin balimiz tug'ilgankan biz balimiz deb ata-anamiz bir yerda qoladi. Ata-ana biz tapqan tagini berdikken, bizni beqib cho'ng qilib, qatali qilib shundoq yaxshi qilib qo'ysa, oxirsida ata-anamiz og'irib qilib yotsa, yana balam deb balasini nim qilib o'ynatqina ketib, ata-anasini o'ynatqina purg'aydan bek ozki. Baladan mı bekerek ata-ana bekerek. Biz oynasak bo'ldi. Apası açlı hoş bolsa, endikin biz kökleyimiz, pulumuz jiq bo'ladi.
işlerimiz o'ngiladi. Şunun bilan yoshlar deydigan gapim, siz shunda tirishib o'tibsiz. İşlaringizga madad tilayman. Ata-ona hurmatlagan odam cho'qim ko'plab mangdi adam. Qanday ahvolingiz Adilka, yaxshimi? Men gaplaringizni anglab shunchalik xursand bo'ldim, shunchalik jiq bir narsa o'rganib olgandek bo'ldim haqiqatan. Men kichigimdan shu jurnallardan ko'ratdim, sizniki Sancha bo'g'izda mang'ingizni tang dastlabda anglagan Uyg'urlardan. Shunda bir odam ishkirda, işte mengibdi deb shu vaqt bir 10 yosh vaqtim tug'di deyman meniki. Shular xabarlarni ko'rgan, keyindan ish qilib qiziqatdim-da kichigimdan sizga. Hozir mishaydi mana naq bir sahnada o'tiribdiman, shunchalik xursand bo'ldim. Teningizning salomat, umringizning uzun bo'lishini, ishlaringizning texmo yaxshi bo'lishini umid qilaman aka. Rahmat. Hamda sizga shu Abida shirkatimizningki Chilan alqat sharbati bilan yangidan bazoq sog'in limon gazliq ichimligidan sog'at. Rahmat. Mana ishqatga dadi bek mang'adigan bo'lib ketdi. Rahmat aka. Rahmat. Abida bilan ham to'g'rilab ketdik-da sizni. Yaxshi, Abida mening qizimning ismi ekan. Uzun bo'pti ekan menda ishimlikni ichmagani. Ishbeqan aka bo'lmasa? U eli ichma saqlab. Saqlabdi. Rahmat aka. Mush naq maydondagi tomosha bularni o'zining so'ramoqchi bo'lgan savollarini dadillik bilan so'rab oldi. Sizning javoblaringiz hamda mush yerdagilar ham emas. Mush ekran oldidagi nurg'un odamlarga ta'sir qilyapti deb o'ylayman-ku. Shundaq bir xil ahamiyatli bir san bo'ldi, ma'noga ega bir kun bo'ldi. Bizga nisbatan shundaqo. Sizga yana qayta tomosha bular nomidan tashakkurimizni bildiramiz aka. Bundan keyin salomat bo'ling, eng muhimi. Hamda bizning tavsiyamiz shuga, abay, bizning o'ylig'inimiz shu bo'ldi. Hamda to'xtatsangiz deydigan-ku. Ham salomatlik muhim, mishagicha demisimi yetarli bo'pti aka. Bu hamda hayot mamotlar o'ynashadigan ishlar bo'lgandan keyin hamda tasadduqlikdan xoli bo'lmaydi insonchilikda. Shuning uchun buningdan keyingi vaqtlarda hamda oilangizga sarf qilib vaqtlaringizni, ko'p vaqtlaringizni mushta bir programmalar, san'at filmlari bo'lib qatnashib dadillik bilan shu ko'rmanlarga bir ko'rinib tursangiz, imkon bo'lsa, jiqroq sizni ko'rib tursak, shu kifoya deb o'yladik shaxsan. Sizlar uchun to'g'rimi? Bo'ldi, ha? Rahmat. Eng muhimi salomat bo'ling aka. Rahmat. Ailangiz texmo baxtli bo'lsin, bereketli bo'lsin. Cho'lpon keldi programmamizga qatnashganingizga yana bir navbat tashakkur. Mush programmani burun hamda ekranlarda ko'ribsiz, lekin bugun o'zingiz naq maydonda qatnashdingizda ta'sirotingiz qanday bo'ldi aka? Bek ta'sirlandim. Bek issiqga mana. Ustiga shu qiziqarlikdan ustida mana işte. Cho'lpon keldi programmasi butun Şinjandagi xalqimizning yoqtirib ko'radigan bir program bo'lib chiqibdi. Menmi ko'rib nurg'un bizning san'atkorlarimizni shuning qiziqarli ishlarini ko'rdim. Uni naq maydonda bo'layotgan ko'rib mana bugun hozir siz bilan mana billa o'tirib paranglashdik. Bu fursatni sizlarning berganligingizga men chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Meniki yurak so'zimni desam, mushu o'ltag'an ko'rarman, barliq xalqimizning ketini salomat bo'lsin, umri uzun bo'lsin. Cho'lpon keldi programmamizga bakarak diqqat qilib, o'zimizning salomatligi uchun texmbek diqqat qilaylik. Rahmat aka. Rahmat. Xo'sh, Cho'lpon keldi programmamizdan 2023-yillik tajdorligini Abida Biopen Texnik taraqqiyot chekli shirkati alayda qo'llagan. Issidingizmi? Amisa Abida ichib boqamdiq. Salqin, limon yalpızning küçük ta'mi. Vah! Keling. Ozodlikning huzurni tan suray. Goldan o'tgan sezim, bakpayzi. Bu yil yozda Abida sizga hamda. Kayfayda. Hay. Canapne boz. Mehmetcan qani? Men bu yerda. Sen benim ish qolsa, Abidan muzdakisi tegib payzi. Bilmamsa? bilmaylik bo'shliq qilib ketamdi. Ya Abidan issiq ichib saqammi ya? Men Abidan muzdak turib muzdak ichib boqay deyman. Ular muzdak bo'ldi. Sen Abidani salsan oldi-ka? suvoq ichib ketmasin. Qalaymi? Abida soda suyuning lazzatini muzdek ichganda bilasiz. Ha, Mehmetcan.
mal qani? Mana, mal. Aval tetip yiqishim kerak. Yani şu gap ben sizge nurgun ketim dedim. Telefonuma qayta düşendirdim. Nimiz düşenmaydigan siz deyman. Onun üstüge bu yerde tetip bakadigan, yep bakadigan narsa emas. Bunu mana tamak etken vaqtlarda tamak yeyishdigan tayyor tamagimizga tayyor tam kirgizaydigan tayyor tam tetip quldiri. Tushundingizmi? Oh ya. Ben tushundiramadim ba. Ya. Sen de baka. Aşkım ben tushundim. Mana tushunib turgan. O'zingizni besib elib so'zlang. Ma'qul, men o'zimni besib olay. Bu sizga degan tayyordan tetib qildiruvchi qarab, uyda ancha-muncha gambiyan so'miyan qilibsiz, to'g'ri qo'rda qilibsiz, samovar sho'rpis qilibsiz, ishtiholiya cho'p qilibsiz. Ish qilib nimalar qilsangiz, ta'mi og'zingizda qolmasa, men buni kafolat bera olaman. Undan boshqa badanga ziyonsiz. Yana bor. Iqroq keling. Tamak vahshiy o'xshaydi. Aval tetip baxmasam bo'lmaydi. Yani shu gap. Mal bekle az qolgan. Ma'qul, og'zinglarni ichinglar. Sizlarga demadim, men odamlarga tekshiryapman. Bu kallalar beslanib deyapman. Bo'ldilar. Ami yaxshisi, ko'rmanlarni tetib baqsin. Tayyordan tetib qullarni bir qatim tetib baqing. Cho'qim yaxshi ko'rib qolasiz. Tayyordan. Oy, go'sh olgan chaqlar bor. Yo'q, go'sh emas, Tangyopinga payda qilgan mas'uliyatga oldim. O, Tangyopinglab qoldimi? Bak diqqat qilslar. Bak to'qpoqi kasalkan bu. Qaynotamni mushkisallab qilib shu qilmagan dorimiz qolmadi. Ya, men emas, dadamga oldim. Bucho. Bu. Qan şeklini bövelletip, ergeçlik kasalliklarni oldin olgan, shunga 2 qop setib oldim. Oy, bunda qislar qana? Abi hekim açık kav kapsülü. Uy, onda olsa ben qaynatamga 2 qop setib olay. Meni bir başlap basla. Bak yaman kella. Yaxshilikni bilib qol ha. Oy, sizlar degan doim shunda yaxshi mas'uliyat tutgan tuslar. Ma'qul, başlap biray. Manslar. Programımızda riyasetçinin kiyimini miras kiyim-kechak madaniyat şirketi alayda qo'llagan. Bovlardan miras taqdak qamatga qiyas miras kiyimlari. Amsa deyishgan gap shunda bo'lsin. Buningdan keyingi vaqtlarda aka siz mush Urumchida bo'lib qolsangiz, biz yana davomli taklif qilib turamiz aka programmamizga. Bu da kelgan vaqtda yana keyingi qismlarini so'zlab, yana biz anglab baxmagan temalarda bir paranglashib, ko'rinmalarga, yoshlarga haqiqiy yo'sindagi bir aktiv energiyani bir yetkazib qo'yishingizdan chin ko'nglimdan bir umid qilaman aka. Unda boshqa masala yo'q deb o'ylayman. Uzun yillardan beri siz hammamizga hamroh bo'ldingiz aka. Ekranlarda ko'rdik. Gerçi 100 tirani ko'rish bo'lamagan bo'lsaqmi, sizdan nom sharifiniz, sizdan mush taqib turqingiz, bizningki nurg'un aslimalarimizga aylandingiz aka. Hamda lekin buningdan keyin davomli ko'rib turishni orzu qilamiz-yu. Nurg'ulg'an vaqtlar o'tdi. 90-yildan baldırımı cho'ng bo'lib mana hozirga keldik. Sizning davrdoshlaringizmi balkim sizni chin yurakdan e'tirof qilib, bizning davrdoshllar menda odamlar chiqqanda faxrlik tuyg'ularda bo'lishi mumkin aka. Hamma ko'rinmalarga, hamma tomoshabinlarga nisbatan bizmi sizga tashakkurimizni bildirish yuzasidan mush programmamizda oddiy tashakkur lo'nqimizni sizga yetkazsak, mushni saqlashingizni umid qilamiz aka. Rahmat. Nayta çoğ bir şaşırıpta bu mu? Perde aqısındaki nurgun yürek sözlerimizni program arqılı xalqimizga yetkizdik. Bu fırsatni yaratib bergan sizlarga rahmat. Ayna nurgun yürek sözlerimiz batdi. Ma vaqt qısula qaldı da. Yani ikinci qism, üçüncü qism degandek, yani tabii uyqulni keltirmaydigan, uyqulni kechiş alsanglar, ağlığın keldigan o'tmishlerim batdi. Çünkü bugün men shunda xushal bo'ldim. Maydonga qatnashib bergan barliq mehmonlarga chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Sizlar jafo chekdinglar. Rahmat. Bugün rahmat aka.